Osa kutu olamış İhtiyar Dursunbetov'da ustozumuzda. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Hammalarni va nihoyat jonli ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat. Mana bugun foydali kontaktlar seminarini tushunib umuman nimaligini tushunib kelganingiz uchun katta rahmat. Avvalo men hali yana yoritib beraman buni. Hali to'g'ri tushunmagansizlar deydi-ku. Hali tushunadigan joyi ko'p buni. Va bu narsani bugun ko'rib chiqamiz. Hammasini o'rganamiz. Men o'ylaymanki, sizni hozirgi kundagi hayotingizda uje insonlarga nisbatan, yon atrofingizga nisbatan qarash o'zgaradi. Eng muhimi, qarash o'zgaradi. Endi men bitta narsa haqida bir o'ylab ko'rishingizni xohlar edim. U nima? Shu yerga yetib kelguncha, mana hozir joyingizga o'tirguncha taxminan nechta odamni ko'rdingiz yo'lda? O'ylab ko'ring. Endi ikkinchi savol. O'ylab ko'rdinglarmi nechta odamligini? O'tdimi? Farqi yo'q. Umuman. Endi ikkinchi savol. Qaysi biriga o'sha insonlarning ichida qaysi biriga ahamiyat berdingiz yoki qaysi birida imkoniyat qidirdingiz? Bu ikkinchi savol. Endi uchinchi savol. O'sha insonlarni qaysi biri sizni hayotingizni o'zgarishiga sabab bo'la olishi mumkin edi? Bu uchinchi savol. O'ylab ko'rdinglarmi shuni? Hozir o'yladinglarmi shu narsani? Endi maslagi bitta narsani aytaman. Foydali kontaktlar o'rtoqlar, foydali kontaktlar degani sizni o'ngingizda ham, chapda ham, oldingizda ham, orqangizda o'tirgan insonni sizga va sizni ularga bo'lgan foydangiz. Tushuntira oldimmi? Sizni ularga, ularni sizga bo'ladigan foydangiz. Qaysi ma'noda foyda? Ya'ni bizda foyda degan so'z ham sal qo'polroq narsada, ya'ni qo'pol, aman faqat foyda uchun ekanda deb kecha kimdir savol berdi. Yo'q. Men har bir yilda imkoniyat qidiraman. Также sizlar ham xuddi shunaqa boshqa insonlarda ham imkoniyat qidirishni o'rganishingiz kerak. Bugun shu haqida to'xtalib o'tamiz. Endi bizni hozirgi kundagi valyuta bu nima degan savol bor. Kim javob bera oladi? Nima? Hozirgi kundagi valyuta, marhamat. Vaqt. Yana? Muomala. Qizlar. Munosabat. Mana kontakt, o'rtoqlar. Hozirgi kunda eng katta kuch, risksiz kuch bu sizning yoningizdagi odam. Nimaga? Kim javob beradi? Nimaga? Nimaga? Tasavvur qiling, men yoningizda o'tiribman. Men sizga qanaqa valyuta bo'la olaman? Labay? Foydali, xo'p. Ya. Xo'p. O'rningiz uzun bo'lishi. Vo, yaqinlashdi. Tajriba. Yana? Tafakkur. Malajet. Toshni tushdi mash bo'ldi. Imkoniyat, o'rtoqlar, imkoniyat. Imkoniyat. Shuning uchun hozir Bitcoin tilla yoki boshqa narsani valyuta deb bilgandan ko'ra oldingizda yurgan mana shuncha valyutadan foydalaning oldin. Mana valyuta sizlarga. Tekin valyuta. Endi bularni qanchalik ko'pligi sizni shunchalik boyligingiz. Oldin misol uchun o'sha deylik bizni ota-onamizni ota-onalarida misol uchun boylik sal boshqacha hisoblangan. Nechta qo'yi bor, moli bor. Shunga qarab ko'rilgan. Undan keyingi valyuta bizning ota-onalarimizda nechta uyi bor, nechta mashinasi bor. Shuna qilib kelgan. Endi hozir biz ham nechta uyimiz yoki nechta mashinamiz,
borligini hisoblaydigan bo'lsak, hozirgi ketayotgan mana tendensiya, hozirgi ketayotgan davrda biz faqat yutqizamiz. Hozir siz uchun eng qimmat valyuta, ya'ni butun pul yig'ilgan-ku oldin. Hozir odam yig'iladi. Har bitta odam bu valyuta hozirgi kunda. Agar sizni yon atrofingizdagi inson manikidan ko'p bo'lsa, bilingki siz mandan boysiz. Agar sizga ko'proq odam ishonsa menga nisbatan, siz mandan boysiz. Farqi yo'q, menda millionlab yo milliardlab pul bo'ladimi, uni hech qanaqa farqi yo'q. Endi masalaga bitta narsani aytaman. Keling o'sha qo'ylarga qaytaylik. Qo'y, mol, sigir, o'sha agarot, o'sha qachondir valyuta bo'lgan paytda o'shalarning hammasi qani? Mana realni qani o'shalarning hammasi? Oshqozonda hammasi to'g'ri? Yo'q o'sha narsa. Ya'ni u paytdagi valyuta faqat qornini to'ydirish, to'q yashash bo'lgan. Ya'ni valyuta go'sh bo'lgan. Misol uchun aytayapman, bu fakt emas. Просто tushuntiryapman sizga. Albatta. Endi uning uchun nima qilgan o'sha valyutani yig'ish uchun? Uni mehnat qilgan. Misol uchun nimandir olib chiqib sotgan, nimanidir olib chiqib sotib, o'sha kerakli bo'lgan mollarni, boshqa narsalarni, ya'ni o'sha nima deydi, og'ilxonani o'shani to'ldirish maqsad bo'lgan. Undan keyin bizning ota-onalarimizga keladigan bo'lsak, 20-30 yillab pul yig'ilganki, bitta uy olish uchun faqat. To'g'rimi? Oxiri nima bilan tugadi? Uy bilan tugadi, bo'ldi. U xolisi tushadi, xolisi ko'tariladi. Ya'ni uni tagida katta mehnat yotibdi. Endi hozirgi valyutaga kelib to'xtaymi, o'rtoqlar? Ismingiz kim? Hilola. Mani ismim Ixtiyor. Tanishganimdan xursandman. Bo'ldi, menga tekinga aylandim. Tushuntira oldim? Farqini tushundinglarmi? Bo'ldi, endi qarang. Siz o'zingiz o'tirgan joyda o'ngga chapga qarab bir-biringiz bilan tanishib qo'yinglar. Qani marhamat. Bir-biringiz bilan tanishib qo'yinglar hozir o'zida. Bo'ldi, yetadi. Hamma uje ana valyuta yig'ishga kirishib ketdi. Bo'ldi, o'rtoqlar, yetadi. Hali vaqtingiz bor. Ha, meni vaqtim bo'lmaydi faqat. Menga o'zi foydali kontaktlar umuman darsni o'tishim uchun biz Minx klubida 1 oy vaqt yetkazdik. Sizlar qanaqa qilib qolasiz? 1 minutda shuncha narsa ola olmaysizlar. Bo'lmaydi bu narsa. Samiy g'alabni o'tdimi u narsa? Prosta tushundinglarmi? Qiyinmas ekan? Umuman qiyin emas bu. Ya'ni tekin narsa bu. Endi men sizga bitta narsani aytaman. Kim biznes bilan shug'ullanadi, o'rtoqlar? Biznes bilan, realni biznesmen kim? Вот. Endi qarang. Sizni hozirgi kundagi biznesingiz rivoji sizni qarang, sizni faqat yaxshi tovar chiqarib sotishingizdan iborat emas endi. Bundan buyog'iga. Endi siz o'zingizga kerakli bo'lgan komandani yig'a olishingiz endi. O'zingizga kerakli bo'lgan insonlarni yon atrofingizga o'rashingizda qoldi, yon atrofingizda. Kerakli resurslarni topib, o'sha o'zingiz xohlagan etapga chiqishda qoldi faqat, bo'ldi. Tushuntira oldim, to'g'ri. Biznes intellekt kerak, moliyaviy intellekt kerak, biznesni yurg'izish, menejment. Hamma narsa kerak. Lekin eng keraklisi bu munosabatni o'rganish. Eng keraklisi sizning smartfoningizdagi kontaktlar. Masalaga bitta voqeani aytib beraman. Men o'zim bankrotga uchragan paytimda menga rosa qiyin bo'lgan, ishoning. Kerak bo'lsa, hatto unaqa bankrotdan nechta bo'lgan-ku. Lekin men eng asosiysini aytib beraman, men bitta joyda o'tirib, prosta qotib qolganman, nima qilishni bilmayman.
o'tirib oxiri boshimga shunaqa bir g'oya keldiki, kecha bir qari kim menga yordam berar ekan deb bitta telefonimni ochdim. Tabii ben juda ko'p yil katta biznesda yurganman ve o'tdi meni o'zimga yarasha tanishlarim bo'lgan, kontaktlarim bo'lgan. Ming kontaktni ichidan uzog'i bilan bir 3-4 ta odam topdim. 3-4 ta odam. To есть men bemalol yuzimni sola olaman. Yordam so'rasam bo'ladi o'sha insondan dedim. Orqadagi eshitasizlar meni? Ha, yaxshi. Shuna qilib o'sha 3-4 ta odamdan yordam so'radim men. Yordam so'radim. Baraka topkur, men qiynalib turibman. Men bankrotman. Men agar shu etapdan chiqsam, albatta men senga ham yordam beraman qachondir kelib. Lekin hozir meni qutqarmasang bo'lmaydi dedim. Nima deb o'ylaysizlar, nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Hech narsa o'zgarmadi. Ha, bo'ldi, xudo xolasa, bo'ldi. Hech qanaqa konkret ma'lumot yo'q. Javob yo'q, hech qanaqa. Keyin men tushundimki, men nima qilaman minglab kontaktni, agar hammasi bir tinga qimmat bo'lsa dedim. Logichmi? Endi. Hozir hammangiz smartfoningizdan olinglar. Hozirning o'zida. Birinchi 10 ta kontaktga qaranglar, o'shalarning ichidan diqqat bilan eshitib turinglar. O'shalarning ichidan birinchi 10 talikka qaranglarda rostdan ham sizda xudo ko'rsatmasin. Shunaqa holat bo'lib qolsa, bo'lmagan taqdirda ham, bo'lmagan, unaqa holat bo'lmadi ham deb o'ylaylik, pozitivni o'ylaylik. Shu insonni qanchalik sizni lichna sizni shaxsiy hayotingizga, biznesingizni rivojlanishiga, umuman sizga hech qanaqa bir atkazsiz yoki hech qanaqangi bir kerak emas gaplarsiz yordam bera oladigan, beminnat yordamini ayamaydigan yelka bor. 10 tadan nechta chiqdi o'rtoqlar? Xo'p, 2 ta. Xo'p. Birinchi 10 talikni qaradinglarmi? Yo'q ekanmi? Mana mana shu bola to'g'ri gapirdi hozir. Ishoninglar. Siz hozirning o'zida atortda 3 ta bor ekan deyotganingiz bu bo'lmagan gap. Bu bo'lmagan gap. Buni men sizga aytaman. Men sizning kontaktingizni tanimayman-ku. Yo telefoningizni ushlamaganman. Kim bilan muloqot qilishingizni ham bilmayman men, to'g'rimi? Xafa bo'lmanglar, bu normal holat o'rtoqlar. Yo'q prosta unaqa odam. Bo'lsa agar 10 tadan bitta chiqsa, ishoning, men sizdan munosabatni o'rganaman. Naborot, men sizga shogird tushishim kerak. Agar har 10 tadan bitta chiqadigan bo'lsa, bo'ldi, men bu narsani sahnani tark etib, men sizga borib shogird tushaman yuzga. Lekin ko'p holatda unaqa bo'lmaydi, men bekorga aytayotganim yo'q. Nima uchunligini? Chunki sizni hozirgi emotsional holatingizda siz o'ylayapsizki, ha, o'sha odamlar menga rostdan ham foydali deyapsiz. Lekin aldamay ko'ringchi o'zingizni. Realni aldamang. Rostdan qarangda, hozir men bemalol hozir. Qarang. Erimang. Ya ada deb yozib qo'yilgan bo'lsa, ular kirmaydi. Ada, oyi, aka, uka kirmaydi ular. Men ular haqida gapirayotganim yo'q, ishoninglar. Farqi yo'q. Birinchi 10 talikni qaradingizmi? Yo'qmi? O'sha haqida aytayapman, bo'ldi. Tushunmadim. Farqi yo'q uni. Yo'q. Uni farqi yo'q. Bu yerda aytilyaptiki, birinchi 10 ta kontakt. U hammasi A'dan boshlanishi mumkin yoki ABVGda bo'lishi ham mumkin. Uni farqi yo'q. Men birinchi 10 talikni aytdim faqat sizlarga. Isbotlab bera oldimmi sizlarga? Ha. Endi bitta narsani aytaman. Foydali kontaktlar degani o'sha 10 tadan 10 ta turishi kerak. Tushundirdimmi? Foydali kontaktlar degani birinchi 10 ta mayli o'sha hammasi odam bo'ladimi yoki har xil bo'ladimi? Muhimi 10 tadan 10 ta turish kerak bo'ldi. Sizga 3000 ta kontakt kerak emas. Sizga 35 ta kontakt yetadi. Oila kirmaydi o'rtoqlar. Men sraz aytib qo'yaman, oila kirmaydi, qarindoshlar kirmaydi. Chunki siz
Babir mu'min odamsiz bu mumkin emas. Ya'ni ularni foydasiz, foydali qilib bo'la olmaysiz siz. Mumkin emas. Oila, qarindosh, umuman jigarlar ular foydali kontakt bo'lmaydi ham, bo'lmasin ham. Bu yerda tursin. Men lichna siz haqingizda aytdim. Men sizning qarindoshingiz emasman. Lekin men sizga biznesda yordam bera olaman. To есть men sizga foydaliman. Siz ham menga nimadadir foydalisiz. Bo'ldi. Endi tasavvur qiling, har bitta siz mana boy ertalab so'radim-ku. Nechta odamni ko'rdinglar shu o'tgacha deb. O'shalarning ichida siz eng kerakli bo'lgan odamlarni har kuni qo'yib yuboryapsiz. Har kuni o'tib ketadi unaqa odam. Lekin siz ahamiyat ham bermaysiz. Sizga eng muhimi tinch ishxonaga yetib olib, tez-tez ishingizni qilasiz. Bitta. Bo'ldi. Главный pul bor. Главный oylik bor. Shu bilan hammasi tugadi. Oila tinch. Xotin boshi og'ritmayapti. Sumkasini olib berdingiz. Tit bor. Bo'ldi. Tushunasizmi? Bu juda oddiy narsa. Endi agar siz mana bu seminardan keyin men sizlarga men 10 yillik biznes va shaxsiy rivojlanishdan dars berib kelyapman. Shu paytgacha minglab biznesmenlarni chiqardim shu kungacha. Men nima demoqchiman prosta? Sizni bu seminardan keyin chiqishingiz, ko'chaga chiqishingiz o'zi. Uje siz boshqa qarash bilan chiqish boshlaysiz. U boshqa qarash qanaqa desangiz, har bitta odamda foyda qidirasiz endi. Tushuntira oldimmi? Oldin har bitta odam, misol uchun ahamiyat bermagan bo'lsangiz, misol uchun men oddiy hozir qahva ichib o'tiraman, qarab o'tiraman faqat bo'ldi. Menga muhimi nima? O'zimga kerak bo'lgan kontakt kerak. Ya'ni men hech qachon menga foydali bo'lsin deb qaramayman. Men nima foydali bo'la olaman bu insonga? Ya'ni birinchi qoidasi yozib olinglar. Siz foydali bo'lishingiz kerak birinchi. Egoist bo'lmanglar. Yo menga foydasi bo'lsa gaplashaman, bo'lmasa gaplashmayman deb. Telefonni bezuq qilib qo'yasizlar. Tushuntira oldimmi? Menga foydasi bo'lsa, men gaplashaman, foydasi bo'lmasa men gaplashmayman. Unaqa narsa bo'lmaydi. Bu egoizm o'rtoqlar. Bun bilan biznes ham rivojlanmaydi, siz ham inson sifatida egoist bo'lib ketaverasiz. Odam egoist, hamma egoist bu yerda. Men ham egoistman. Faqat boshqa narsalarda o'rtoqlar. Boshqa narsalarda bu mavzu emas, munosabatda emas. Munosabatda mumkin emas. Misol uchun bitta yigit bitta qizni sevib qoldi. Endi u yigit o'zi haqida o'ylayaptimi ko'proq yoki u qiz haqidami? Bo'lmagan gap, o'zi haqida o'ylayapti. Nimaga? Uni nafsida bu. Ha, to'g'rimi? U ana to'ygacha bo'lgan romantika u prosta qilinadi u. Undan keyin уже bo'ldi, u egoizm u, konkretni egoizm. Bu yerda u sahna ketmaydi. Bu yerda shunaqa bo'lish kerakki, misol uchun men mana Mohirbek bilan tanishdim. Men birinchi bo'lib o'ylashim kerak, Mohirbekka men qanaqa foydaliman deb. Men nima qila olamanki, shuni hayoti yaxshi bo'lsin. Men qaysi hayotida qaysi o'rinni egallaymanki, uni hayoti o'zgarsin. To есть hayoti o'zgarsin deganda men kardinalni o'zgartira olmayman baribir. Men sehrgar emasman. Lekin qaysidir joyda, biznesda, o'sha menejmentda bo'lsin, shaxsiy rivojlanishida bo'lsin, men yo'l ko'rsata olaman. U qancha to'g'ri yo'lga tushib, qancha mendan foyda olsa, tabiiy shuncha menga foydali bo'ladi. O'zi men aytishim ham shart emas bu narsani. Agar teskarisi bo'lsa, Mohirjon menga yetadi. Menga nima kerak bor deydi. Tushunasizmi? To есть bu yerda egoizm to'g'ri bo'lish kerak. O'zingizni o'ylashdan oldin uni o'ylashni boshlashingiz kerak. Lekin tanishayotgan paytda baribir egoizm siz tarafda bo'ladi. Tanishib bo'lgandan keyin tezroq undan nimadir olish harakatida bo'lmang hech qachon. Bu default bo'ladi o'rtoqlar. Bankrot bo'lasiz. Munosabatlarda bankrot bo'lasiz. Chunki bu ham bankrot bo'ladi, bu valyuta-ku. Shunaqa tushuning, bu valyuta. Siz har bitta inson bilan munosabat o'rnatar ekansiz,
Agar men bugun beradigan ko'rsatmalarni yaxshi holatda qilib ko'ring, bir oydan keyin shaxsan menga yozaveringlar, rahmat deb. Men xursand bo'laman faqat. Tushunasizmi? Bu qiyin narsa emas o'zi aslida. Endi bizning mentalitetdagi eng katta xastalikni aytaman sizlarga. Bu xastalik bu. Nima desiz? Mag'ozani odamni oldiga borsam-da, a men kimman-ki uni oldiga boradigan? Ha, hozir men uji hali bormadi. Uji buni samotsenkasi tushib turibdi-da. Na. Yo'q, o'zida anaqa yo'q-da. Ha. Endi qarang. Mayli, diqqat, diqqat o'rtoqlar. Hali umuman gaplashib ham ko'rmadi hali. Gaplashib ham ko'rgani yo'q. Boyagi holatga qaytaman. Men foydali kontaktlarni yig'ishni boshlaganimdan boshlab hammasi yaxshi. Hozirgi kunda hech narsadan, ya'ni qo'rqmasligingiz mumkin, agar yoningizda juda ko'p foydali kontaktlar bo'lsa. Birinchi yon atrof bor, u 5 ta 10 ta odamdan iborat. Foydali kontaktlar undan keyingi guruh. Birinchisi Малый кольцевой. Ikkinchisi Мукат. Tushundinglarmi? Shuning uchun foydali kontaktlarni yig'amiz o'rtoqlar. Hozir bu yerdan ham chiqib ketvormanglar. Chiqib bir-biringlar bilan tanishinglar vaqtingiz bo'lsa. Bu obязательно nima deydi? Mana hozir sizlarga shuncha auditoriyani bir-biringlarga bunday yig'ib berganimni o'zi sizlarga katta valyuta. Siz o'zingiz yig'dingizmi? Yo'q. Uni men yig'ib berdim, baraka topkurlar. Hoz-hoz aytaman. Hoz savollar vaqti bor o'rtoqlar. Bugun savollarga ko'proq vaqt ajratilgan nimaga? Chunki bu munosabatda men foydali bo'lishim uchun. Tushuntirdimmi? Tushundinglarmi logikani tushunmadinglarmi? Ha. Men bu gapirishda kechqurun soat 10 gacha ham gapiraveraman. Men to'xtatib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki bu mani ishim. Bu mani har doim 10 yillab berayotgan ta'limim. Timbo'li foydali kontaktlarni 3 kun ham 5 kun ham gapirsa bo'ladi. Lekin menga muhimi eng kerakli kam narsani oling bo'ldi. Tushundingizmi? Endi bizning mentalitetdagi menga eng yoqmaydigan narsa hali borib tanishmasdan turib umuman bilan tanishmaydi deb o'ziga o'zi chotki chegara qo'yib qo'yish. Men eng yoqtirmaydigan narsa ayniqsa erkaklarda. Bizda naborot qizlar shustiriroq. Bor tur, Ixtiyor Do'smetov. Men siz bilan tanishmoqchi edim deb kelaveradi. Bo'ldi, ke, marhamat, ke, men ham sen bilan tanishaman, ke. Nima ish qilasan, nima qilasan, bo'ldi. Bo'ldi, hal bo'ldi. O'g'il bola turadan tdi. Bir oydan keyin men o'zi ana bitta seminarda ko'rdim, oldingizga borishga qo'rqdim deydi. Mandan nimaga qo'rqasan? Yo'q, men senga kema deb aytdimmi? Ha? Ya misol uchun-da. Shuning uchun sal g'ayratliroq bo'lamiz. Sog' bo'ling. Koronavirus emasmi? Hazil. Xo'p. Sizni qarang, sizni. Hozirgi kunda nechta inson bilan yaqin munosabatdaligingiz, nechta inson bilan haqiqatdan ham bir-biringizga foydali bo'layotganingizga qarab, sizni hozirgi kunda moliyangiz bor. Buni yaxshilab o'ylab ko'rsanglar, keyin tushunasizlar. Mo'jizat hozir sirasi tushunmasligingiz mumkin. Nechta men sifatli deb gapiraman, faqat ko'ngilingizga olmaysizlar. O'zi nima deydi? Masal ruscha o'ylayman. Sifatli odamlar bilan deb aytaylik. Sifatli degani bu yaxshi odamlar degani. Da, качественные люди. Qancha sifatli odamlar bilan foydali kontaktlar bo'layotgan bo'lsangiz, shunga qarab moliyangiz bor. Hozirgi kunda. Endi bundan keyingi bo'ladigan sifatli, foydali kontaktlar sizni yanada kengroq qilishni boshlaydi. Nima uchun? Chunki bu birinchisi, Mohirjon aytganlaridek, birinchisi bu imkoniyat o'rtoqlar. Men qaysi eshikka bemalol taqillatib kira olsam, o'sha eshikda mani ishim bitadi. Bu narsaga men juda ko'p yillar o'zim qarshi bo'lganman. Men o'zim sal zakompleksovanniy bo'lganman-da. Nima deydi? Sal kompleksim bo'lganman-da. Ko'p yillar bo'lgan. Lekin hayot o'rgatadi. Hayot turg'izadi.
Hayot kerakli ishlarni qildiradi baribir. Mana hozir sizni mana deyarli 500 odamni oldida bemalol chiqib gapirayotganim, yo kompleks ko'rdinglarmi menda? Yo'q. Nimaga? Demak, bu bilan ham ko'rsa bo'lar ekan. Men o'zim isbotlab berib turibman sizga. Meni yaqindan biladigan odamlar biladi, men juda uyalchang inson bo'lganman. Juda anu qo'rqoq bo'lganman. Shuning uchun qo'rqish yo'q. To'g'ri borib tanishaveramiz bu odam bilan. Tushuntirdimmi? Endi faqat bu yerda bitta narsani sraz o'rgatib ketaman. Birinchisini yozib qo'yinglar o'zingizlarga. Qo'rqmasdan borib tanishaveringli bu odam bilan. Qo'rqmang. Agar biron narsa bo'lib qolsa, menga yozasiz. Lekin bo'lmaydi, men kafolat beraman. Da, o'zim javob beraman dedi-ku. Qo'rqmang. Bo'ldi, undov belgisi. Qo'rqmang. Qo'rqish kerak yo'q. Endi ikkinchi qiladigan ishingiz diqqat eshitib turing, yozmang. Prosta eshiting faqat bo'ldi. Tanishgandan keyin o'zingiz haqingizda ham umuman aytiladigan gapingizni hammasini aytib berishingiz shart emas. Tushuntirdimmi? Nima qilasiz? Prosta tanishasiz bo'ldi. Kontakt almashasiz bo'ldi. U degani hali foydali kontaktlar bo'ldi degani emas. U ana ko'chada kim to'g'ri kelsa hammani foydali kontakt qilib ketavermang. Filtrdan o'tadi, har bitta etapdan o'tadi, har bitta etapdan. Bugun siz bilan tanishdim, ertaga siz bilan, siz bilan, siz bilan, siz bilan, hamma bilan tanishdim. Undan keyingi ko'rishuvda sal yaqinroq bo'lamiz. Uzi men u insonni o'rganishni boshlayman. Misoli. Endi faqat to'g'ri ma'noda tushuninglar. To'g'ri ma'noda tushuning. O'rganish bosh. Endi sizning qadriyatingiz bir-biriga to'g'ri keladimi? U inson sizdan aqlliroq, kuchliroqmi? Umuman siz unga qanaqa foydali bo'la olasiz? U sizga qanaqa foydali bo'la oladi? Hammasini tushungandan keyin yoki shunchaki tanish bo'lib qoladi. Tanish bilish deymiz-ku biz. Yoki rostdan ham foydali kontaktlar bo'ladi. Endi biz bitta o'yin o'ynaymiz. Bir oy ichida. Kim ko'p foydali kontaktlar yig'ish? O'ynaysizlarmi men bilan? Mandaki yig'olmaysizlar baribir. Meniki zo'r trenirovka bo'lgan. Yillar davomida. Lekin sizda ham kam bo'ladi deganimiz. Bitta misol aytaman, bir oy ichida agar kim 2ta 3ta haqiqiy foydali kontakt topsa, bu zo'r muvaffaqiyat. Bu zo'r muvaffaqiyat. Sizga kerak bo'ladigan odamga primoy chiqavering. Umuman qo'rqmanglar. Biz o'sha geniy deb o'ylayotgan odamlar bor-ku, yoki bir juda bir katta muvaffaqiyatga erishgan insonlar, biling, siz hozirgi yashayotgan etapdan allaqachon o'tib ketgan. Uni aylanib o'taman. Uni aldab o'taman yoki qattadir shustrilik qilaman deb o'ylamang. U sizni qabul qiladi, agar siz rostdan ham o'zingiz qanaqa bo'lsangiz, shunaqa kelishingiz kerak u insonga. Tushundingizmi? Mana rostdan qanaqasiz hozir? Bo'l shunaqa samimiy bo'lavering. Nimaga? Chunki u o'zini o'tmishini ko'radi. O'zini o'tmishidagi o'zini ko'radi. Keyin aytadi, "Oh, men ham o'tganman-ku bu narsadan" deydi. Keyin aka, siz mana shuncha narsa qilgan ekansiz. Men ham qilmoqchiman shu narsani. Samimiy aytavering, ko'ningizda nima bor? Masalan, qaysidir insonni yaxshi ko'rasizmi? Misol, aytavering, "Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizning qilgan ishlaringizni bilaman. Men ham shu narsani qilmoqchiman. Shunga men shuning uchun menga sizning yordamingiz kerak. Faqat birinchi uchrashuvda emas, keyin foydali bo'lgandan keyin. Sразу hamma narsa lob etib yetvormaylar. Umuman sizni tanimaydigan, bilmaydigan odam sizni sразу bo'pti deydi. Tushundingizmi? Bu muhim. Endi u inson agar siz samimiy bo'lsangiz, sizga yordam beradi. Agar samimiy bo'lmasangiz, u sizdan qochadi. Distansiya qo'yishni boshlaydi. Samimiy bo'ling. Samimiy bo'ling. 200lamachilik yoki qanaqadir boshqa qirollar, men aminman, sizlarda yo'q, lekin baribir u narsa xayolingizga ham kelib ketmasin. Hattoki xayolingizga ham kelib ketmasin. Bu juda muhim munosabatlar. Qancha prozrachniy bo'lsangiz, ya'ni nariyo tarafi ko'rinib tursa hamma narsani, shaffof bo'lsa, men yaxshi o'rganib oldim. Shaffof bo'lsa,
Shuncha inson sizga sizni o'ziga yaqinlashtirish boshlaydi. Bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Tanishishni boshlaymiz. Siz shunaqa qilishingiz kerakki, har kuni kechqurun o'tirib telefoningizni ochgan paytingizda bitta instrumentni o'rgataman sizlarga. Men o'zim qanaqa saqlanib qilaman telefonga. Katta harflar bilan FK harfini qo'yaman. Foydali kontaktlar. FK. Men yozib ko'rsata qolay. Mana. FK. Undan keyin ismi. Может быть, kasbi. Kasbi. Bo'ldi. Qiyinmi shu narsa? Yo'q. Biron bir holat bo'layotgan bo'lsa, sirozoni poyskga FK ni bossangiz hammasi chiqib keladi. O'zingizga kerakli tik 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 teras. Chiqdi. Faloncha aka. Assalomu alaykum. Bizada mana bunaqa holat bo'layotgan edi. Bo'ldi, shu bilan hal bo'laveradi hamma narsa. Endi men bitta gapni yana aytib o'taman, bu undan keyingi muhim narsa. Tabii bizning oramizda ham ko'p bunaqa insonlar, qachon ishi tushganda faqat qiladigan. Bormi shunaqa insonlar? Hamma bor. Ya'ni u bir muammoga uchragandagina o'rtog'iga qo'ng'iroq qilib, yaxshimisan, tinchmisan, nima xizmat bir narsa desa, o'zim bir hol ahvol so'rashga telefon qildim deb turib, oxiri xayrlashayotgan menga qara, o'zi anu mamlaq ish bor edi o'zi, deb qilib qoladi. U bo'lmaydi o'rtoqlik. Bu siz uji samimiy emassiz u inson bilan. Nimaga u siz bilan samimiy bo'lish kerak? Tushundira oldimmi? Shuning uchun munosabat quriladi. Har doim aloqalashib, obязательно uni tug'ilgan kuni yoki yangi yil bo'lishi shart emas. Qo'ng'iroq qilib, yaxshi yuribsizmi, boshqami, keling bir qahva ichamiz. Mana bizning Mingis klubida har hafta qahva ichamiz. Zo'rmi? Har hafta. Undan tashqari bir oyda bir marta hammamiz ujin yeymiz. Ujin hamma bilan. Zo'rmi? Endi qarang. O'sha inson bilan yaxshi munosabat o'rnatishlik uchun juda ko'p qahva, juda ko'p ujin o'tish kerak. Qahvalar va ujinlar, kechki ovqatlar yoki tushliklar, nonushtalar, yaxshi muhokamalar lar o'tib ana undan keyin u inson siz bilan yaqin bo'lishni boshlaydi. Tabiiyki bir oy o'tadi, ikki oy o'tadi, uch oy o'tadi, olti oy o'tadi. Yettinchi oydan boshlab siz uji quchoqlashib ko'rishadigan, o'pishib ko'rishadigan qadrdonga aylanishni boshlaysiz. Tushuntira oldimmi? Agar shaffof bo'lsangiz. Ya'ni sharti ham bor buni. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi. Endi diqqat. Hurmatli anu bir-bir anu o'rtoqlarga telefon qiladiganlar. Bu odatni yig'ishtiringlar, bu bo'lmaydi. Shunchaki ham qisqa bo'laveradi. Shunchaki. Bu degani hammaga emas, kontaktingizdagi hammaga qilib chiqib yurmang, vaqtingizni ketkazib. Faqat siz uchun foydali kontaktlarga. Men nima uchun foydali kontaktlar deb nom qo'ygan paytimda o'zim qo'rqib ketdim. Foydali kontaktlar yo men hamma o'ldirib yuboradi bu foydali kontaktlar deb qo'yadigan bo'lsam. Nima shunda kontaktlar faqat foydali bo'ladimi deb o'yladim-da birinchi. Lekin men kimman deyapman? O'zimmi? Bo'lmaydi u narsa. Foydali kontaktlar bo'ldi. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Foydali kontaktlar kitobi bitdi hattoki. Lekin mana xudo xolisi nashriyotga beramiz. Men o'ylayman, mana shu yerda nechta inson o'tirgan bo'lsa, chiqqan paytida olib, u narsani yana qo'llanglar. Qo'llashdan ham boshqa o'zingiz yaxshi o'rganib turib, boshqalarga ham o'rgatinglar. Biz o'rganaylik shu narsani. O'rtoqlar, bu biznes intellekt bu ham. Timbo'li biznesmen yaxshi bilishi shart bu narsani. Siz ish odamisiz. Bu yerda o'tirgan hamma ish odami. Misol uchun kasb egasi bo'lsangiz ham bu ish odami hisoblanadi. Ish odamisiz siz. Siz munosabatni, foydali kontaktlarni yaxshi bilmasligingiz bu uyat endi. Faqat qarindoshlarni yaxshi biladi, bu yerda biznesdan munosabat umuman yo'q. Timbo'li bizni biznesmenlardagi eng oqsab turgan joy mana shu. Oqsamasin o'rtoqlar, oqsamasin.
Siz munosabatlarda zo'r bo'lishingiz shart. Shart. Ya'ni bu kerak emas, bu shart. Tushuntira oldimmi? Bu shart. Endi sizni hozirgi kundagi yashayotgan hayot tarzingizda munosabatlarga vaqt yo'q deyishingiz mumkin. Men tushunaman bu narsani. Nimaga vaqt yo'q? Chunki siz uchun muhimlik darajasi bo'lmagan hattoki. Nafaqat pastki o'rinlarda, balki bo'lmagandir ham balkin. Tushuntira oldimmi? Balki bo'lmagandir. Men bilmayman. Lekin endi muhimlik darajasi bo'yicha oldi qatorlarga bunda o'tkazib qo'yaring endi. Bu menga kerak emas, bu sizga kerak, hurmatli o'rtoqlar. Sizga hozir 10 yillik topilmani aytib turibman. Bu eng kamida 10 yillik. Bu 10 yillikdan ko'p aslida. 20 yillik desa ham bo'ladi, chunki baribir odam asoznanni keladi-ku shu narsalarga. Shuni bilgunicha ham keladi-ku asoznanni. O'zidan-o'z shartni kelib qolmaydi-ku. Shuning uchun hurmatli do'stlar, prioritet bo'yicha foydali kontaktlar, eshitib turinglar, prioritet bo'yicha foydali kontaktlar oldi qatorga o'tishni boshlasin. Oldi qatorga, ya'ni yaxshi joyga o'tishni boshlasin. O'zini bir alohida o'rni bo'lsin. Agar iloji bo'lsa, yana ham oldinroqqa, ya'ni teparoqqa. Pul munosabat orqali keladi. Yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Sizga hayvon pul olib kelmaydi. Odam pul olib keladi. Biznes qurayotganlar, yaxshilab eshitinglar. Sizga odam pul olib keladi. Odam pul olib kelishi uchun odam bilan munosabat o'rnatish kerak. Har bitta mijozingiz odam u. U munosabat talab. Agar siz har bitta mijozingizga, yaxshi munosabatda unga iloji boricha xizmat qilishlik pozitsiyasida bo'lsangiz, ya'ni o'sha joyda pozitsiyasida bo'lsangiz, bilib oling, u boshqa odamga borib o'tirmaydi. Sizni konkurentlaringiz hali munosabat haqida ko'p narsani bilmaydi. Siz munosabat deganda faqat to'g'ridan-to'g'ri o'zingizga emas, bu kompaniyangizning mijozlari, sizning mijozlaringizning partnyorlari, sizning partnyorlaringiz, investitsiya, investorlar hamma bilan munosabat o'rnatish tarafida bo'lishingiz kerak. Zamonaviy biznesmenning eng asosiy ko'nikmasi bu munosabat o'rnatishni bilish. Yozib olinglar. Zamonaviy biznesmen eng asosiy bilishi kerak bo'lgan, ya'ni unda bo'lishi kerak bo'lgan ko'nikmasi bu munosabat o'rnatishni bilish, munosabatlarda master bo'lish, usta bo'lish. Munosabatlarda usta emas biznesmenlar har doim raqobatchilardan orqada yuradi. Bu shunaqa. Shuning uchun agar biznesni yana oldiga, yana o'zingizning kasbingizda ilg'orroq, oldinroq, tezroq bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak siz munosabat o'rnatishni o'rganishingiz kerak. Munosabat o'rnatishni bilmadingizmi? Siz bilaveringki, eng asosiy narsani bilmayapsiz. U gap siz marketing yo sotuv bo'limini rivojlantirganingizdan foyda yo'q. Agar sizda munosabat o'rnatish ko'nikmasi bo'lmasa. Tushuntira oldimmi? Management kerak. Sotuv bo'limi kerak. Kerak bular. Hammasi kerak. Biznesda kerak emas degan narsaning o'zi yo'q. Lekin eng asosiy narsa bu munosabat o'rnatish. FKni yig'ish. Sizni bozorni qulashi qutqara olmaydi, ko'tarilishi ham qutqara olmaydi. Sizni hozirgi kundagi moliyangiz ham qutqara olmaydi. Sizni qanchalik katta biznes qurganingiz sizni qutqarmaydi o'rtoqlar. Sizni faqat foydali kontaktlar qutqaradi. Nimaga? Chunki siz ular bilan munosabat o'rnatyapsiz, ular sizni hech qachon tashlab qo'ymaydi. Bular qancha ko'p bo'lsa, bular qancha sifatli bo'lsa, ular bilan qanchalik zo'r munosabatda bo'lsangiz, bilib olingki, sizda hamma narsa faqat oldinga yurishni boshlaydi.
Ertaga birga biznes qilasiz. Kerak bo'lsa quda bo'lasiz. Farqi yo'q. Men misol uchun qilib aytayapman. Yaqin bo'lasiz, qarindosh bo'lasiz, bir-biringizga foydali bo'lasiz, bir-biringizni aldamaysiz. Foydali kontaktlar bir-birini aldamaydi, o'rtoqlar. Shuning uchun shartlarini aytib o'tdim. Tushundinglarmi? O'shanaqa foydada qurilgan munosabat bir umrli bo'ladi. Shunchaki qurilgan do'stlik bir umrli bo'lmaydi. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun ulug' buyuk biznesmenlar bekorga yetmagan. Do'st bo'lib, katta bo'lib biznes qurgandan ko'ra biznesda do'stlashgan yaxshidir. Tushuntira oldimmi? Juda ahamiyatli bo'linglar. Siz uchun hozirgi eng kerak ko'nikma bu munosabat o'rnatishni bilish. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Qolgani undan keyin turadi. Biznes intellekt, moliyaviy intellekt, menejment, kommersiyalik mishleniya, hamma narsa undan keyin turadi. Ungacha emas. Sizni valyutangiz yana bir marta eslatib o'taman. Sizni valyutangiz bu insonlar, foydali kontaktlar. Tushundinglarmi? Kim tushunmadi o'rtoqlar? Hamma tushundimi? Mana shu joyiga bitta qarsillatib bitta qarsillatib. Rahmat. Men ana oxirgi payt bitta narsani ko'p sezamanda. Men bitta mavzuni mundoq o'tib o'tirsam, sekin o'tirib quloq otganlarni ko'rib qolaman. Yo'q, u meni gapimdan mazza qilib quloyapti. Yo'q, charchaganidan quloyapti. Shunaqa holat bo'lmasin o'rtoqlar. Yo'qmi unaqasi? O'qiysizlarmi faqat? Zo'r. Mana mana shu narsa menga kerak. Mavzu qiziqmi o'rtoqlar? Zo'rmi? Da. Qaranglar. Bu mavzuni zo'rligi ham shundaki, siz faqat insonlar bilansiz. Siz moliya haqida yoki biznesdagi ikir-chikir boshqa narsalarni o'ylash haqida o'ylamaysiz-da. Bu yerda ko'proq munosabat. Munosabat bitta dona bir chashka choy ustida ham qurilaveradi. Ichmasangiz ham quraverasiz. Misol, qahvaga taklif qilindingizmi? Bilingki, siz uje yaqin inson bo'layapsiz undan. Undan ikkinchi qahva bo'ladi, undan keyin obed bo'ladi, boshqa bo'ladi. Sekin-sekin u insonlar bilan yaqin bo'lishni boshlaysiz. Tushundingizmi? Qancha yaqin bo'lsangiz, shuncha yaxshi. Qancha yaqin bo'lsangiz, shuncha yaxshi. Bu juda kerakli ko'nikma. Endi do'stlar, kelinglar mana bunaqa ish qilamiz. Men sizlarga mana bugun shunaqa o'zi aslida men imkoniyat beryapman hozir. Buni aytmasam ham prosta kelardinglar, ketardinglar bo'ldi, to'g'rimi? Unaqa narsa bo'lib qolmasin. Yoningizda o'tirgan, yon atrofingizda o'tirgan insonlarni prosta ko'rib olib chiqqandan keyin o'zingizlar bir-biringizlar bilan iloji borsa birga chiqinglar, yo'qotib qo'ymaslik uchun. Birga chiqib, bir-biringizlar bilan munosabat o'rnatishni boshlanglar. Bir-biringizlar telefoningizni saqlant qilishni boshlanglar. Bir-biringizlar bilan gaplashishni boshlanglar. Bu narsa, qarang, bu narsa bugungi seminardan sizga sovg'a bo'ladi. Bugungi seminardan sizga hech bo'lmaganda yon atrofingizda aytadi anaqaga borib deydi bitta esimdan chiqib qoldi bir o'zbekcha maqol bormidi yo bir shunaqa narsa bor edi bitta olmaga borib to'rttasini olib keldim deydimi yo bittasini berib to'rttasini olib keldim shunaqa bo'ladi bugungi seminarga kelib to'rtta o'zingizga kerakli insonni olib ketasiz tushunasizmi bu narsani o'zingiz spetsialni ko'chada qidirib ham topolmaysiz bu narsani hozir yon atrofingizda qarang. O'zbekchasi nima bo'ladi? Yedina mushleniki deydi-ku. Ham fikr. Ha, bu yerda hamma ham fikrlab o'tiribdi. Bo'lmasa kelmasdinglar bu yerga. Ha, yoki prosta qanaqa ekan bu Ixtiyor Do'smetov bir ko'richi deb keldinglar. Unaq qilib kelmagansiz, bu to'g'ri. Nimadir olaman deb kelgansiz, to'g'rimi? Mana men mana shunaqaman, bo'ldi. Bundan ortiq bo'lishi ham mumkin emas. Ha. O'shaning uchun o'sha
ham fikrlar shu yerga jamlangan paytda mana sizlarga katta imkoniyat. Kelishdingmi? Bo'ldi. Endi sekin asta men savol-javoblarga o'tishni boshlayman. Nimagaligini aytaman. Chunki menga muhimi sizga birinchi foydali bo'lish. Tabiiyki undan keyin sizni menga foydali bo'lishingiz bu qarang, sizni menga foydali bo'lishingiz ertaga mendan olgan narsani boshqaga berishingiz. Agar siz shu narsani qila olsangiz, demak men o'zimni missiyamni qilayotgan bo'laman. A mana men missiyam nimadan iborat? Mani missiyam o'zimni millatimga. Biznes va shaxsiy rivojlanishda millionlab insonlarga yordam berish bo'ldi. Ko'maklashish. Ko'maklashish. Agar men sizga ko'maklasha olsam, men hech qachon yerda qolmayman. Ishonaveringlar bu narsaga. Tushunasizmi? Men hech qachon yerda qolmayman. Bu isbotlangan. Hozirgi kunda bemalol faxrlanaman aytsanglar bo'ladi. Любой joyga borganda men hozir dunyo ro'yxatida, spikerlar ro'yxatida birinchi o'zbekman o'rtoqlar. Birinchi o'zbekman. Bu rahmat. Men sizga bitta narsani aytaman. Dunyodagi barcha millatlar ichida hamma millat ham kirmagan bu spiskaga. Lekin o'zbek bor. Bitta bo'lsa ham. Zato bor. To'g'rimi? Endi biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha hozirgi kunda bestseller kitobni ham men yozganman. Bunga ham qarshichasi bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Uji yaxshimi? Vot, vot. Shuning uchun bemalol men faxrlanib hozir mana men ana karantinda karantindan oldin kechirasiz. Masterklasslar bilan Dubayga bordim, Abu Dabiga bordim, Bakuga bordim, Istanbulga kelishim bilan hamma yo'q kelib qoldi. Shu bilan qolib ketdim Istanbulda. Istanbulda mana deyarli 1 yil bo'ldi. Deyarli emas, o'tib ham ketibdi. 1 yil. 1-mart kuni borganman, restart coachingini o'tkazishga. Shu bilan qolib ketdim. Kecha mana restart coachingini o'tkazishga yana Dubayga bordim. Dubaydan bu yerga keldim. Endi men sizga aytaman, qancha safarda yuraman-ku. Men Xudoga shukr deyman, demayman deyman, qilayotgan ishim shunchalik foydaliki, shunchalik insonlar o'zini hayotida bir yechimlarni topyaptiki. Uje aeroportda ham tinch yuraolmaydigan bo'lib qoldim. Nafaqat aeroportda, misol o'sha Istanbulda kemada yuramanmi? Kafega kirsam, sizni jonli ko'radigan kun bor ekan deb turib, menga hisob ham to'latmayapti bor-ku. Men aytaman, sen unaqa qilmagin, sen ishlashga kelgansan. Senga qimmat bu narsa desam ham, yo'q, ixtiyor aka. Men zato bir umr etib yuraman, men Ixtiyor Do'smetov mehmon qilganman deb. Na, qatti kofe ichib o'tirsam, abizat uzoqdan fotoapparatimdan keladiganlar paydo bo'lgan. Nima qotgan ekan bu deb. Stories. Storiesga tushirib boshqa qilib kelib oldimga o'tirib, siz bilan o'tir. Aka, o'tir. Tushunasizmi? Xudoga shukr. Lekin bu narsa har doim ham bo'lmagan. Nimaga bo'ldi? Mana internetda kuchi o'zimni ham misol uchun hech qachon men bilasizmi, dash xayolimga kelmagan shunaqa narsa. Karantin bo'ladi deb o'ylamaganmiz-ku. O'sha ayni karantin 16-chi o'tgan yil 16-mart kuni bitta yopildi. Hech qayerga ucha olmayman, tasavvur qiling. Bo'ldi, qoldim Istanbulda. Bo'ldi, bilet ham yo'q, hech narsa yo'q. Men 6-aprelda anaqa o'tishim kerak edi, restart o'tishim kerak edi. Hali 6-aprelgacha bor. Men aytdim, "Ha, Istanbulda kakras kitob yozib turaman. Vot 6-aprel ham bo'ladi. O'tkazaman-da hamma bilan birga Toshkentga qaytib kelaman" deb o'yladim. Shunaqa dedim, unaqa bo'lmadi. Keyin men nima qildim karantinda? Karantinda qanaqa qilib foydali bo'la olaman deb birinchi o'ylagan narsam shu bo'ldi. Telefonim bor. Kompyuterim bor. Yoqdim hammasini. Odamlar, men bugundan boshlab karantin tugagunga qadar men onlayndaman deb har kuni 16 soatlab o'tirdim. Shunasizmi? Kechqurun yotishdan oldimda ko'zimga qarasam, ana och bo'ridek ko'zlarim qizarib ketgan. Ya'ni svetni ham ostida o'tirasiz-da, u bitta kamerada o'tira olmaysiz, svet ham yoqish kerak uning uchun. Shuni ko'rinish uchun-da. 16 soatlab efir olib borishni boshladim. Ya'ni foydali bo'lishni boshladim. O'sha foydali bo'lib 2020-yilda umuman
Mana 25 mingdan ortiq o'quvchi chiqardim. 25 mingdan ortiq. Siz tasavvur qiling. Kema aytdim. A, уже миллионам yaqin ekan. То есть миллион деген qilsa bo'ladi. То есть уже sekin-sekin уже kattalashyapti da aniq. Qani endi imkoniyat bo'lsa 35 millionta o'zbek bo'lsa, misol dunyoda 50 millionta o'zbek bor dunyoda. 50 millionta o'zbekni bir misol uchun, to'g'ri, mana men endi hammaga yordam bera olmayman. Misoli o'zimiz ham ustozlar ham bor-da endi o'tda. Lekin nima bo'lgan taqdirda maylida o'sha shaxsiy rivojlanishidagi, biznesidagi, umuman hayotidagi biron bir muammosiga ozgina yordam bersam ham uni hayoti yaxshilanadi. Men nima uchun aytib beraman bu narsani o'rtoqlar? Foydali bo'lishga kirishavering. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz foydali bo'lishga kirsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Sizni hozirgi kunda men ko'pchiligingizni taniyman. Mening o'quvchilarim. Hozirgi kunda qaysidir chegaradan o'ta olmayotgan joyingiz ana o'sha yerda. Siz foydali bo'lishni boshlang, hamma sizga foydali bo'lishni boshlang. Mana bu foydali kontaktlar bo'ladi o'rtoqlar. Mavzu. Tushuntira oldimmi? Faqat uning uchun sizda rostdan ham, ya'ni vijdonan o'zingiz inson sifatida men foydali bo'laman degan narsa bo'lish kerak. Ya'ni tafakkur shunaqa tushunish kerak. Men foydali bo'laman degan narsa bo'lish kerak. Ya menga ne vygodno deydigan mishleniyadagi odamlar hech qachon boy bo'lmaydi, aytib qo'y. Ya menga ne vygodno ekan, nima qilaman, unga vaqtim ketkizib borib. Tushunasizmi? Unaqa narsa bo'lmaydi. Menda vaqt yetmaganligidan uchrashuvni atmin qilishim mumkin. Lekin vaqtim bo'lib turib, men unaqa ish qilmayman hech qachon. Yoki juda qattiq charchaganman. Men o'zi Toshkentga uzoqi bilan bir haftaga kelaman. Uzoqi bilan. Faqat mana shu sizlar bilan ko'rish uchun kelaman. Hozir sizlarni tugatib, men mart oyida men bilan o'qiganlar bilan boshqa joyda uchrashaman. Martmi? Ha. Ha. Hamma martchilik kelibdi-yu bu yerga. Sizlar yoqqa bormanglar endi deb qazilashayman. U yerda choy ichamiz, xudo xolisa. Da. Shuning uchun. Sizni tafakkuringizda birinchi turadigan narsa foydali bo'lish kerak degan narsa turish kerak. Kim bilan tanishasiz, biznesingizda hamma narsada mahsulot ishlab chiqaryapsiz, xizmat ko'rsatish turini amalga oshiryapsiz, uni farqi yo'q. Siz har doim savol bera olishingiz kerak bo'ladi. Men xizmat ko'rsatish turim bilan qanchalik foydali bo'la olyapman? Ya jamiyatga, odamlarga. Yoki sizni konkurentingiz bo'ladigan bo'lsa, raqobatchingiz bo'ladigan bo'lsa, siz ikkinchi savolni berishingiz kerak bo'ladi. Men unga nisbatan qanaqa foydaliroq bo'la olaman? То есть, u qilyapti, u ham foydali bo'lyapti, lekin undan-da qanaqa foydali bo'la olaman o'sha mijozga? Biling, konkurentingiz qolib ketaveradi. Nimaga? Chunki foydaliroqsiz-da odamlarga. Odamlarda egoizm bor-ku. Misol uchun, qaysidir oshxonadan ovqat zakaz qildingiz. Misol uchun, pizza zakaz qildingiz. Olib kelyapti 30 minutda. Misol. Boshqasi olib kelyapti 15 minutda. Shirinroq, ko'proq, yaxshiroq, tezroq, sifatliroq, muomalasi ham yaxshi, dastavkasi ham toza, muhimmi? То есть, tushundingiz-a? Ya'ni sizga foydaliroq u. Chem boshqa pizzaga qaraganda. Ya'ni o'sha tafakkurda o'ylashni boshlang. Bugundan boshlang. Yana mana eshikdan chiqib, sразу yana o'z holatingizga kelib olmang. Ya'ni o'zingiz egoist bo'lmang. Unaqa bo'lish kerak emas. Muhabbat bersang, muhabbat olasan. O'rta? Faqat muhabbat kutsang, hech bola bo'lmaydi. Faqat muhabbat kutib bo'lmaydi. Ayol kishidan ham shunaqa, to'g'rimi qizlar? Muhabbat berasan birinchi, ko'p berasan, undan keyin olasan. Ungacha bo'lmaydi. Хорошо? Bo'ldi, kelishdik o'rtoqlar, davay. Rahmat. Endi savollarga o'tamiz. Menejerlar, kim bor? Men bor. Ha, bo'ldi.
Kimde savollar var? Da, kimde savollar bu zaman iki tamonumuzda mikrofon var. Kızlarımız yet kızı bir adı. Mikrofonu gapırsak yakışı bulardı. Da, mikrofonu gapırsak çünkü bu da bana ağız çüşü gereydi. Sizden başka adamların faydalanış gereydi bu da. Bu faydalı bu. Hop, bana savol beradi geldi. Bana kol kotarış yaptı, koru yapsam. Mahrucan. Avvalambor, assalamu aleyküm. Hammaga. Tanışıştaki egoizm. Şu haqida sal yoritib bersangiz ixtiyor aka. Xo'p. Tanishishdagi egoizm bor. Bor. Bo'ydoqmisiz? Ha, unda kech ekan. Hazlashyapman. Misoli yigit va qiz misolida aytib beraman-da, oson, tushunish oson-da, chunki hammamiz boshimizdan o'tgan bu narsa. Men yigit bo'lib aytaman. Tanishishdagi foydamidi? Egoizm. Agar men yigit bo'lib shu tezroq tanissam de, tezroq bo'lib ketsa, tezroq uylanib olsam degan narsa bo'lsa, bilingki ko'p narsa parod bo'ladi o'rtada. Nimaga? Chunki siz juda tez harakat qilyapsiz. Tezlik bilan ishtiyoq bir-biriga aralashib ketadi. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun egoizmni upravlat qilish kerak. Egoizm upravlat qilish kerak. Inson juda ko'p narsa xohlaydi o'zi aslida. Egoizm ko'pda insonda. Bu ham nafs. Shuning uchun qaysidir joyda egoizmni qaysidir joyda emas, umuman egoizmni sal pasaytirasiz, anaqani berishni boshlaysiz. Foydani berishni boshlaysiz. Da. Da. Ishoning, sizdagi bor egoizm menda ham bor. Meniki sizikidan kam emas, ishoning. No, buni upravlat qila olish kerak. Upravlenie emotsiyami deydi. Ha, deb anu qizga yopishaversangiz yetadi, bu menga uylanmoqchi emas ekan deydi. Tushunasizmi? Unaqa bo'lish kerak emas. Yaxshi niyatda uylanmoqchi bo'lgan odam birinchi ko'proq muhabbat beradi. Qancha ko'p muhabbat bersa, shuncha ko'p muhabbat oladi. Bo'ldi. Boshqa gap so'z yo'q. Qoniqarli? Bo'ldi, rahmat. Keyingi savol. O'tirib beraveringlar. Assalomu alaykum. Mana shu prinsip bo'yicha faqat foydali kontaktlar bilan endi telefonda saqlanib qolaversa bu tabaqalanishga olib kelib qolmaydimi? Yo'q. Mana shu savolni kutdim. Rahmat sizga. Yaxshi savol. Demak, mavzuni yaxshi eshitibsiz, to'xtab turing. Tabaqalanish degan narsa umuman boshqa narsa. Klassifikatsiya. Odam klassga bo'lish, da. Bitta xazal gap ham bor-da bu narsada. Aytadi, agar kim turmushga chiqmoqchi bo'lsa deydi. Boy odamga turmushga chiqmoqchi bo'lsa, samolyotga chiqsin deydi. Erkaklarni deydi, klassga bo'lib qo'yishgan deydi, o'tdi. Bu xazal gap albatta, da. Lekin men sizga bitta narsani aytaman, bu tabaqalanish emas. Nimagaligini aytaymi? Badavlat insonnam hattoki shunchaki munosabatga yo'q bo'lishi mumkin. Chunki u eski boyda u. Bo'lishi mumkin. A nimaga tabaqalanishga kirmaydi? Unda? Yo'q. Yo'q. Odam ajratishga ham, tabaqalanishga ham kirmaydi bu narsa. Chunki siz foydali kontaktlar nomi qo'pol, lekin tagida munosabat yotibdi buni. Da, ichida hamma bo'lishi mumkin. Obязательно. Men sizga aytmadim-ku, biron marta borib o'zingizdan boy odam bilan tanishing deb. Lekin u ham foyda, ishoning. Da, siz ham foydali bo'lishingiz kerak. O'zingizdan badavlat inson bilan tanishib, undaga bo'la olishlik bu san'at deyiladi, o'rtoqlar. Bunda hech qanaqa yomon narsa yo'q. Bunda hech qanaqa tabaqalanish yo'q. Siz uni ko'nikmasini o'rganyapsiz degani bu. Tushundingizmi meni? Следующий. Men yo'q. Assalomu alaykum hammaga. Ikki xil sohada bo'lsa, misol uchun, ular bir-biriga foydali kontakt bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Buni hech qanaqa farqi yo'q. Sohasi ikki xilda bu. Farqi yo'q. Siz
shunchaki tushunishingiz kerak. Foydali kontaktlar degani faqat sizni soha ko'rdingizmi? Sizda baribir egoizm ishlayapti-da. Agar mana sohamda zo'rroq bo'lsa, men lutchi o'shan bilan gapir. Faqat soha bo'yicha foydali kontakt bo'lish kerakmi? Yo'q. Umuman. Hamma narsada. Tushunasizmi? Misol uchun shunaqa tushunishingiz kerakki, bitta insonni Xo'p, bitta savol beraman. Diqqat bilan eshitinglar. Sizlarda shunaqa holat bo'lganmi? Shunchaki bitta tanishingiz orqali ishingiz juda oson bitgan. Ya'ni moliya bilan ham bitmagan ishingiz shu odam orqali bitgan. Bo'lganmi shunaqa holat? Ana o'sha foydali kontakt. Tushundirdimmi? Da. Mana men sizga aytib beraman. Endi nimaligini aytsam bo'lmaydi, lekin oddiy qilib aytib beraman. Ko'p yillar davomida 20 mingga bitira olmagan ishimni 20 mingga men aytardim, men 20 ming beraman. Bitirib ber, iltimos menga. Men bu siz bo'lmaydi, men menga kerak bu narsa deganimda yurdim, oxiri mundoq qarasam o'zimni jiyanim 1.5 mingga bitirib berdi. Yo, to'g'ri pulini berdim. То есть nima bo'lgan taqdirda ham men ham yalinmadim hech kimga. Просто u aytib qo'y, i shu narsaga siz vaqti jinni ekansiz menga. Bering menga. Kirdi tars-tars bo'ldi. Men yillab kutaman degan narsam 1.5 oyda hammasi Alloh beradi. Hammasi tugadi. Hozir baxtli bo'lib yuraman, bo'ldi, o'tib ketdi. Marhamat. Da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Misol uchun foydali kontakti bizdan o'tib ketgan odam bo'lsa, biznesda ancha yuqori cho'qqiga erishgan odam bo'lsa, misol uchun o'sha odamdan nimadir foydali kontakt qilmoqchi bo'lsak, biz qana qilib nima bera olamiz? Misol uchun biz hech narsa bera olmasligimiz mumkin u odam uchun. Da. O'shan biz nima berishimiz mumkin u odamga? Qana qilib foydali bo'lishimiz mumkin? Bo'ldi, tushundim men sizni, tushundim. Men sizga oddiy misol aytaman. Misol uchun men ustozlarim bilan tanishgan paytimda hozir mundoq o'ylaymanda, nima foyda bergan ekanmanki, men ular bilan birga bo'lib qoldim. Endi taqdirda, endi bu avvalo taqdir boshqa. Bitta gap aytaman. Agar u insonni umuman siz u narsani bila olmasligingiz mumkin-da. Misol uchun ularni mani ustozlarimni shkolasida, ya'ni ular o'qigan shkolada shunaqa narsa tartib bo'lgan ekanki, tartib emas, даже buni missiya desa ham bo'ladi. Missiya bo'lgan ekanki, senga o'rgatilgan narsani boshqalarga ham tashab ket deyilgan ekan. I o'sha holatiga men kelganman. Men nima foydali bo'lganman, aytingmi? Men faqat xizmatini qilganman bo'ldi. I addushi hech qanaqa samneniyasiz. Hech qanaqa даже men o'ylamaganman bu narsadan menga nimadir bo'ladi, xavotir ham olmaganman. Shunchaki o'sha samimiylik borib. Endi men o'zim o'ylaymanki, men любой ustozimdagi eng zo'r shogirdman deb o'ylayman. Любой ustozimdagi mana shu kungacha biznesda bo'lsin, mana shu biznesda bo'lsin, boshqada bo'lsin, men eng zo'riman deb o'ylayman shogirdlarni ichida. Ya'ni mendan zo'rini ko'rmaganman. Men rost bu samimiy aytayapman sizga. Ya'ni men faqat ularni o'ylaganmanda. Shogirdlik anaqasida. Yo'q. Endi qarang, men prosta tushuntirib beryapman hozir izohida, chunki siz berayotgan savol boshqalarda ham paydo bo'lgan bo'lishi tabiiy-da. Tushunasizmi? Shuning uchun izohi bilan, yon atrofi bilan yoritib beryapman sizga. Endi diqqat bilan eshiting. Sizni unga foydali bo'lishingiz birinchisi sizni samimiyatingizga bog'liq. Samimiyatingizga bog'liq. Misol to'g'ri, siz unga moliyadan foyda bera olmaysiz, boshqa narsadan bera olmaysiz. Lekin qaysidir nima deydi, kuyib turgan holatda yoki qaysidir bir narsadan qiynalib turgan holatda nima anu aytadi-yu, dardiga shifo bo'ldim deydi-ku, yoki bir nima deydi, bitta qanotimanman deydi. Shunaqa gaplar bor-ku, bitta qanoti ham bo'lishingiz mumkin. Oddiy holatda. Men oddiy misol aytaman. Misol uchun meni yon atrofimda yuradigan shogirdlarning hammasi bunda o'ylab qarasangiz, menga qanchalik foydali deb o'ylaysizlar? Lekin bitta gapni aytaman. Mani oilamdan tortib, butun mana shu Toshkentga kelib ketishim bormi, boshqa joyga borib ketishim bormi, men deyarli 99% o'ylamayman hech narsani. O'sha mehmonxonadan tortib, avia biletdan tortib, yo'li, choy, ovqat, oshim, hamma narsasi mana hozir butga kelishimda ham kim olib keldi deb o'ylaysiz? Ha, Abdug'ofir aka olib keldilar. Shogird. Misolda, oddiy misol aytaman.
O şey hizmette bola alışlık. Faydayız. Siz de faydayız. Da. Barıp tabii ki keyin ula sizge hizmet kılışı başlayık. Ustozlar hem hizmet kıladı, esiyleden çıkarmayla. Ustozlar yaxşı ko'rgan shogirdi uchun hizmet kıladı. Ben shogirdlarim uylantiraman mı? Ha, maşina beraman mı? Ya mayli, endi u o'zini mehnati. Ben prosta aytmoqchiman, nima uchun? Yaxshi ko'rsangiz qilasiz. To есть uni sodiqligi, uni o'sha sizga shuncha yillab xizmat qilishi, hamma narsasi u mehringizni qozonadi, bormi? To'g'ri, u kungacha uni so'kkansiz ham, urgansiz ham kerak bo'lsa, kalta ham yegan, gap ham eshitgan, hamma narsani qilgan. Xuddi biz ham qanaqa katta bo'lgan bo'lsak, bular ham shunaqa katta bo'lyapti. Misol. Ha, ularning hammasini biz ham o'tganmiz, kalta ham yeganmiz, gap ham eshitganmiz, nohaq ayblanganmiz. Ko'p, men hozir aytsam ko'payib ketadi. Xo'p, marhamat. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Hozir mana shu auditoriyada o'tirgan hammasi, masalan, bir-biriga o'xshash, bir-biriga o'xshash. Mikrofonni sal to'xtating. Bir-biriga o'xshash, masalan, dunyoqarashi bir xil insonlar deyiladi. Masalan, bitta domda turib ham bir-biriga o'xshamagan, dunyoqarashi bir xil bo'lmagan insonlar ko'rishmasagina munosabatam bir-biriga o'xshamasaganda. O'shanga aytmoqchimanki, dunyoqarashi bir-biriga o'xshamagan insonlar bir-biriga bo'la oladimi? Zo'r bo'ladi, bo'ladi. Men nimaga kontakt bo'la oladimi? Bo'ladi, zo'r bo'ladi. Nimagaligini aytaman sizga. Misol uchun siz shunaqa tushunishingiz kerak-da buni. Bir banka salyonli bodringlar ichiga svejiksini tashlasangiz, u ham qanchadir vaqt o'tib salyonli bo'ladi, to'g'rimi? Bu xuddi shunaqa narsa. Bundan ortiq narsa emas. Siz ham o'zingizdan muvaffaqiyatli, o'zingizdan kuchli, o'zingizdan aqlli, o'zingizdan ilmli, bilimli insonlarni atrofingizga yig'ish boshlasangiz, ma'lum bir vaqt o'tib siz ham shunaqa bo'lasiz. Da. Men oddiy misol aytaman-da sizga. Men oldin ustozlarimni Toshkent shahrida yashayotgan paytimda 10 yil oldingi gaplar, 12, 13, 15 yil oldingi gaplar. Men taklif qilardim, men bitta o'zi Toshkentda juda ko'p men biladigan yaxshi restoran yo'q edi. Men chaqirardim shuni. Shanba qachon vaqtlari bo'lsa chaqirib o'tirib u inson bilmaydi lekin. Nimani bilmaydi? Men savol tayyorlab kelganim. 2 soat o'tiraman, 3 soat o'tiraman. Men u insonni ham dam oltirardim. Lekin o'zimni beradigan savollarimni ham berib olardim. Tushunasizmi? Nima uchun? Shularni atrofimga o'raganman. O'rab, keyin ularni qancha ko'p yon atrofingizga yig'ishni boshlasangiz, siz o'sishni boshlaysiz. O'sasiz. Chunki ulardagi o'ylashni boshlaysiz-da. Ulardagi o'ylashni boshladingiz degani bo'ldi. Siz o'siyapsiz degan. Ketdi, o'savrasi, o'savrasi. Ket, hozir men tugatib olay, keyin aytaman. 885 mashina kimniki? Nima ekan? Nexia. Xo'p. Xo'p. Eshitdim. Ular bilan ko'p muloqotda bo'lgandan keyin, ularni atrofingizga o'raganingizdan keyin ular sizni o'stirishni boshlaydi keyin. Men hozir bunda o'ylab, o'sha payt esimda-da, misol hali ham bo'lsa, misol uchun men o'sha Qozog'istonda, o'sha Angliyada, Malayziyadagi ustozlarim, umuman Amerikadagi ustozlarim hammasi mendan ham boy. Tabiiy aql. Endi cholda endi hammasi o'sha chol hammasi. O'sha nima deydi? Yosh juda katta-da, ha. Meni o'zimdan sal katta, sal yosh kattaroq ustozlarim deyarli yo'q-da. To есть rezanus anu bo'shliq katta o'rtada. Buni o'ylab qarasam, hozir mana oxirgi misol uchun ular men hozir 35 yoshdaman. Endi ularni 35 yoshida men shogird bo'lib borgan bo'lsam, misol uchun приблизительно mandaka moliyaviy ahvolda bo'lganda ular. Tushuntira oldim? Hozir mana bunday o'ylab qarasam, bu narsa haqida menga ko'p ham ta'lim berilmadi.
o'rgandik hamma narsani, yuqtirdik o'zimizga o'sha kerakli narsalar. Ko'p gaplashdik. Hozir bunday o'ylab qarasam, men havas qilib kelgan odamga o'zim yetimman deyman-da hozir. Lekin bunday o'ylab qarasam, baribir shunaqa oddiy hayot ekan deyman-da. Misol uchun kardinalni hech narsa o'zgarmadi deyarli deyman. Lekin chetdan qaragan meni eski tanishlarim aytadi, "Voy, ixti, ixti" deydi dedi meni o'rtoqlar. "Ixti, shunaqa o'zgarib ketibsan, qara chiroyli bo'lib ketganing, boy bo'lib ketibsan, bir narsa bo'lib ketibsan" deb keladi. Na samom deyli, bunda o'ylab qarayman, hech narsa o'zgargani yo'q men uchun. Men faqat rivojlanyapman bo'ldi. Tabiiy, men ham chol bo'lgan paytimda men ham o'shanaqa nimaga erishsam kerak deyman-da, потому что уже sekin yuqyapti-da u. Brian Tracy ile уже 90'a geldi de. Baraka topkurlar. Misal. Robin Sharma'nın bunda ko'rinishini qarasangiz bir yosh yigitga o'xshaydi, lekin ular ham уже 50'dan o'tdi-da. Qiz uzatadigan bo'lib turibdi-da. Tushunasizmi? Shunaqa qilib o'tiladi. Yana nimadir qo'shmoqchi edingiz? Prosta men bu bir toifadagi insonlar bo'ladi-yu. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap bu. Hamma to'g'ri, hamma ana aytadi-yu, hamma to'polonchi bir-birini topib oladi sinfda ham, bilasizmi? Da. Masalan, bitta bomda tursang ham, buni qarashing bir xil bo'lmasa yoki fikrlar joylashing bir xil bo'lmasa, qo'shding bu ham, ko'rishmaysan, yasolmaysan. Men shunaqa qilardim. Men sizga oddiy misol aytaman. Meni bu yerda turgan qo'shnilarim bizaniki o'sha biz Yunusobodda turganmizda. Eng uzun don bo'lganda. Mash uzunligi bor, rosa mamlaqa polukruk bo'lganda donimiz. O'tda bir 20 ta erkak bor, taxminan mana hozirgi yoshimda bo'lganda, o'sha paytda. Hammasi bekorchi. Hammasi g'ibatchi. To есть, nima bundoq chiqib qolsang, voy, bugun chota o'xshamadi chota. Da, to есть, qiladigan ishi faqat kechib payt hammasi yig'ilib misol endi yomon anaqa bermayman. Men realni gapirganman, masalan, hozir gapiraman, o'ziga ham aytganman shu narsa. Nima foyda bor bu narsadan? To есть, tabiiyki, menda ham imkoniyat bo'lgan ular bilan o'tirish. Ishoning, ular bilan o'tirish komfortli. Men lekin nima qilardim, chiqardim, uzoqdan assalomu alaykum bo'ldi. Qaytib kelayotganda ham yaxshi tomoninglar. To'ppa-to'r. Menda ham imkoniyat bo'lgan. Buzuqlik har bitta insonning ichida bor, o'rtoqlar. Buzuqlik ham har bitta insonning ichida bor. O'sha g'oliblik ham har bitta insonning ichida bor. Shuning uchun har doim o'zingizga kerak tarafini tanlay berasiz. Misol uchun qaysi insonlarga havas qilasiz? Bunda o'ylab ko'ring. Da, misol uchun men har bitta ustozimni men sevganman prosta. Bo'ldi. Men fanat bo'lganman. Misol, kiyimidan tortib o'sha gapirishi-yu qilig'igacha kerak bo'lsa har bittasidan o'tgan. Rahmat. Tezroq o'tsin. Rahmat. Marhamat, keyingi savol. Можно? Maylimi, to'ldirib qo'ysinlar. Mendan ko'ra te, kto vyshe uravne, dlya menya shunaqa bo'lyapti. A meni, k primeru, podpishchiklarim ili, например, kim mendan o'rganmoqchi bo'layotganlar uchun men ham e'tibor qaratib, ularni ham как albatta. Ular ham meni spisigimda turish kerak. Da. Yak ularga shuncha energiya, shuncha vnimaniya qaratishim kerak. Da. Yetmayapti energiya. Yo'q, prosta men. Muhabbatganmi? Qarang. Har doim bitta narsani tushuninglar. Misol uchun, agar men faqat o'zimga to'g'ri keladigan inson bilan gaplashishim kerak bo'lsa, men juda kam inson bilan gaplashishim kerak bo'ladi. Men aytmoqchi emasman, men noyob odamman deb. Yo'q. Siz kasbingiz nima? Ha, tushundim, bo'ldi. Endi qarang. Qarshingizdagi insonni qarshingizdagi inson mana keldi, inson. Tabiiyki yo sizdan kuchli, tabiiyki yo siz bilan teng yoki sizdan sal pastroq bo'lishi mumkin. To есть, bu normal, bu odamni darajaga yo boya aytganingizdek tabaqaga bo'lish emas. Sizlar tushuninglar, bu normal holat. Tabiiy, hammamiz bir-birimizni o'stiramiz. Bu shunaqa, hayot shunaqa.
Endi sizni oldingizga o'zingizdan ilmsizroq, bilimsizroq yoki darajada sal pastroq inson keldimi? Har doim sizda bo'lsin. Siz ham o'sha insonning darajasiga tushib olib gaplashing. Chunki siz ham shunaqa bo'lgansiz. Endi siz bilan teng keldimi? Takitak shunaqa gaplashasiz. Bo'l boshqacha. O'zingizdan baland insonga uni darajasiga chiqib gaplashish haqida o'ylamayman. Bu uje fake deyiladi o'rtada. Bu soxtalik deyiladi. Mumkin emas bu narsa. O inson siz bilan qaytib gaplashmaydi. Bo'ldi, qanaqa uruyundasiz, o'sha uruyunda gaplashavering. Pagonlaringiz yechib qo'yasiz, boshingizdagi koronangiz yechib qo'yasiz. Bu xalaqit qiladi siz o'zingizga. O'zingizni bosib oling, o'rganish kerak bo'lgan narsani o'rganasiz bo'ldi. Okay? Davay. Нет, у унақа нәрсәдә айтылмыйпты. Мисал өчен сезне оқучы тәклиф кылып яткан булса, барырасыз. Уларга үзе унақа кеше булды. Шартмасмы? Оқучы мен чакырсам бала. Шартмасмы? Nimaga? Chunki menda vaqt yetmaganda. Misol kelardi. Kelsa men bitta Toshkentda rosa ko'p aytaman, men bitta. Endi u paytlar Toshkentda zo'r qahvaxona bo'lmasdi-da. Bo'lmasdi. Shuning uchun men Floriya deyman-ku, men hali ham yaxshi ko'raman shu joy bir boshqacha qilishibdi, chiroyli. O'tirib kofe ichib o'tirib, shogird kelsa, nima gap? Mana qanaqa deyman, jo'natib yuboraman, bo'ldi. To есть ish qilish kerak-da, ular o'rganish kerak, ular ishlash kerak. А boshqa shogirdlarga kelganda, keyin uje ta'limga o'tganimdan keyin, biznes ta'limga, ayniqsa o'tganimdan keyin, tabiiy o'sha Qozog'istonda ham, Rossiyada ham yoki boshqa davlatda ham, mana Dubayda yaqinda, tabiiyki chaqiradi. Misol uchun o'sha Dubaydagi uspeshli biznesmenlar tabiiyki bittasi o'tga chaqiradi, bittasi botga chaqiradi. Qanaqa qilib bormaysiz? Men o'zi dam olaman deb o'ylovdim, lekin vashi sizlarni jo'natib dam olaman desam yo'q, faqat restoran. Nimaga? Chunki u men bilan gaplashmoqchi, u men bilan munosabat o'rnatmoqchi. Mana hech qanaqa haqqim yo'q, vaqtim bo'lib turib bormaslikka. Misol. Men rosa ko'p aytaman, Istanbulga har oy bo'lmadi deganda bir 10-15 ta, 20 ta odam keladi meni ko'rishga, misolda. Tabiiyki, hammasi alohida chaqiradi-da. Men aytaman, Mana rayonga bormanglar, menga yaqinroq joyga kelinglar, menga qulaylik. Yo'q, baribir o'sha rayonga borib oladi hammasi. Chunki yonida bozor bor. Hammasi shopagolikda bular. Ha. Erkaklar. Ayollar kelmaydi meni oldimga. Da. Xo'z. Lekin baribir aytib qo'y, menda o'sha prinsip bo'lsa ham, men baribir boraman, chunki meni deb keldi u inson. Ya'ni mendan konsultatsiya olishga keldi, biznesini to'g'irlashga keldi. Men qanaqa qilib uni ko'krigidan itaraman, shuncha joyda. Menga rosa neudobni ishoning mahurdan, o'sha yerga borishdi. Lekin men baribir boraman. Assalomu alaykum. Har savolim bor. Hozir bir minut aka, mash to'ldirib qo'y bularnikini. Chu. Xullas ish faoliyatim haqida informatsiya bor uje. Men bolani birinchi marta ko'rib turibman. U men bilyapti hamma. I shunga deyaptiki, shu men ham shu sohada nima qilmoqchiman deb nima qildi. Yaxshi-ku. Nima mayli dedim, nima maslahat bo'lsa, qo'limdan kelgancha yordam beraman dedim. I menda hozir svyazka bo'lmayapti-da. Mana menga естественно o'zimdan ko'ra tajribaliroq odamlarga tomonga yurib qarashim kerak. Menga bular bo'ldi, tushundim. Qarang, bitta narsani tushuninglar. Siz o'sishingiz uchun o'zingizdan kuchli insonlarni orqasidan yurasiz. Lekin sizdagi ta'lim qotishi uchun kimgadir o'rgatasiz. Bu tabiiy hayot shunaqa. Kimnidir tortasiz, kimnidir shov olasiz. Tushuntira oldimmi? Da. Misol uchun, men nima uchun trening seminar o'taman o'rtoqlar? Pul uchun deb o'ylaysizlarmi?
Bu misiya o'rtoqlar. Bu уже миссионный уровень. Menda o'zimni biznesmenlarim yetadi. Yetadi. Sizniki bu уже миссионный уровень. Sizlarda. Tushuntira oldim? Уже миссионный уровень. Aka, sizni gapingiz bo'lib qo'ydik. Kechirasiz. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Va alaykum assalom. Men savolim quyidagidan iborat edi. Masalan, o'sha foydali kontaktlarni qanchalik foydali yoki foydasizini aniqlashda bir konkret qandaydir instrument bormi? Yo'q. Chunki har bitta odam bilan o'zingiz aytgandek bitta odamni foydali kontaktmi yoki foydali kontakt emasmi aniqlash jarayoni cho'zilib ketar ekanda bitta odam bilan qahva ujin qilguncha nevigidni ekan demaysizmi? Yo'q. Vegetniligi vegetni agar haqiqatdan foydali kontakt bo'lib chiqsa. Da. Endi qarang aka. Tanish bilish o'z yo'liga foydali kontaktlardan bitta pasi tanish bilish bo'ladi. Foydali kontaktlar bu general, mayor uje tanish bilish. Ha? Endi qarang. Foydali kontaktlarni rostdan foydali kontaktlar kontaktli kontakt ekanligini bilish instrumenti yo'q. Men rosa ko'p o'ylaganman bu haqida. Da, то есть chuyka degan narsa bor-ku, his qilish. Misol uchun men mamlaka tasavvur qilaman, mana hozirgi kunda men qancha ko'p foyda beraversam, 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 menga foydalisi shundoq ham chiqyapti-da. Qaymog'i betiga chiqadi degandek. Qolgan hammasi tanish bilish bo'lib ketaveradi. Men sizga bitta gap aytaman, umumiy tanishingizdan Pareto qonunini bilasizlar, 20% qaymog'i chiqaveradi. Orientirni 20% ga o'ring, vigitna bo'ladi aka. Sağ olun. Xo'sh, kechirasiz, bu yigit birinchi ko'tardi sizdan, men boya ko'rdim. Ulug'bek, yoningizdagi bola. Da. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Va alaykum assalom. Men ismim To'lqin, biz Jamshid aka Anar Kulov bilan birga sherikmiz. Kim bilan? Jamshid aka Anar Kulov bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Yaxshi. Bizaga nasib qilmagan ekan, endi bular Minix klubiga a'zo bo'lib, har bitta o'tgan darslardan keyin har bitta o'zlarini bir emotsional ruhlanishlarini, olgan bilimlarini xuddi siz aytgandek, menga i xuddi shunaqa bizani qo'limizdagi xodimlarga iloji boricha maksimal darajada yetkazishga harakat qiladilar. Bu narsaga 3-4 marta harakat qildik, lekin men shu yerda bermoqchi bo'lgan savolim xuddi mana shu yerda o'tirgan yuqori malakali biznesmenlar hammada hozirgi kunda shunaqangi bir muammo bo'layotgan bo'lsa kerakki, Jamshid aka sizdan eshitib menga yetkazgan narsalarni men xuddi shunaqangi bir emotsiya bilan, ruhlanish bilan qabul qilganim bilan, lekin ishchi xodimlarimiz bu narsani unaqangi darajada qabul qilmayapti va o'sha yerda o'tirganlarni hammasidagi hozir global muammo shu bo'lsa kerak. Biz eshitamiz u narsani iloji boricha misollar bilan siz keltirgan misollar bilan yetkazishga harakat qilamiz, lekin qabul qilishda va o'sha aytganingizdek qo'shimcha misollar bilan keltirib tushuntirganingizdan keyin itogiy natijada aytganingizdek eshikdan chiqqan paytda hozirgi moliyaviy holati yoki bo'lmasa arzimagan bir yetishmovchilik, oiladagi boshqa muammolari bilan bo'lib ketyapti. Hamma aytilgan gap ko'chada qolgandek bo'ldi. Shunga nima maslahat berasiz? Ularni ham xuddi o'zimizga o'xshagan bir ruhlanib, ishga xuddi bir bayramga chiqqandek chiqishi uchun. Tushundim. Har doim ishchi o'zi olinishdan boshlanadi-da. Ishchini olish bor-ku protsessi. O'sha yerdan o'zi xato ketishni boshlaydi. Nimaga? Ko'proq holatda sizni qadriyatingizga to'g'ri keladigan ishchi olinmasligidan boshlanadi o'zi aslida. Birinchi holat. To есть bitta televizor buzilsa, bitta lampochkasi kuyganidan bo'lmaydi. Shunaqa tushuning. Endi u insonni iqtisodi hal bo'lmasdan turib, sizni boshqa narsangiz haqida o'ylamaydi baribir. Lekin yana bitta bu yerda nima deydi, opasning tarafi bor. Siz yaxshilab eshitib oling. Opasning tarafi bor. Bu nima? Iqtisodini to'kin qilib bersangiz ham ishlamaydi. Endi o'rtadagi oltin joyini o'zingiz topishingiz kerak. Tushuntira oldimmi? U faqat siz hozir motivatsiya birini motivatsiya beraveradigan ishchini birinchi bo'lib qayda boring. Sizga nima kerak bor uni? U qachongacha u ani emizadigan bola emas-ku, sut beraveradigan.
Tushunasiz mi? Motivatsiya o'zida bo'lish kerak. O'zi xohlamayaptimi? Bu xuddiki sevmaganga uylandim degandek gapda bu. Sevmaganga suyganman deydim, nima deydi? Shunaqa narsa. Siz hozir aytayotgan narsa bu logichli narsa. Siz zo'r savol ko'tardingiz hozir. Lekin tushunishingiz kerak. U ishchi. Baribir moliyani o'ylashi, baribir boshqa narsani o'ylashi bu hali u shaxs yuksalmagan u hali. Tushuning. Siz hozir o'zingiz ma'lum bir pog'onaga kelib olib, unga bo'lmayapti-ku bular deb qarashingiz noto'g'ri bo'ladi. Siz ham kecha shunaqa bo'lgansiz. Tushunasizmi? Shuning uchun har doim bilishingiz kerak. Главный мотивациясы bormi? Pulni topamiz, u qolgani hech narsa emas. Pul har doim topilgan, topiladi. Главный o'zida ishtiyoq bormi ishlashga? Bo'ldi, yorib tashlayman, mana shu ishni men qilaman, deyaptimi? Bo'ldi, uni kundalik o'sha прожиточный минимум deydi ruslar. Uni oylik yaxshi yashashini ta'minlang. Zo'r yashashini ta'minlamang lekin. Zo'r yashadimi? Bo'ldi, unga siz ham kerak emas. Потому что uni shaxsiyati hal tushunmayapti. Sizdan ajrasa u pul topa olmasligini. Tushuntirdimmi? Rahmat. Bo'ladi. Jim. Nimasi to'g'ri kelmayapti? Ha bo'ldi, olmang unda. Nima qilasiz unaqa kuchli mutaxassisi? Конечно. Bu xuddiki chiroyli xotinim bor, lekin vashiy aferist degandek gap bo'lyapti-da. Aka, sizdan uzr so'rayman, o'zi sizning navbatingizda. Shuni nimaning tagida qo'l ko'tarib qo'yasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim O'tkir, Samarqanddan keldik. Sizni men shu 1 yildan beri kuzatamiz, lekin birinchi marta jonli eshitdingiz. Gaplaringiz juda sifatli. Avvalambor hamma rahmat. Sizni hamma nimalaringizga e'tibor qilib, hamma qarab turibdi bu yerda. Sizni birinchi ochirib nimani aytib qo'ysam, bu kichkina narsa emas, albatta katta narsa. Uni 0-0 da boshladingiz. Bu juda katta bizaga nima berdi-da? Savolim shunday iboratki, siz aytdingiz, balkim oldingizdagi odam siz bilan birmirlik investor bo'lib ketishingiz mumkin deb aytdingiz. Men misol uchun investorman. Endi vaqtim yo'q. O'sha men bu yerda o'tirganlar hammasi kechirasiz, bitta bo'laman. Hozir hamma siz bilan tanishadi endi. Yo'q. Yo'q, misol uchun deyapman. Misol uchun. Hech kim tanishmaydi. Yo'q, misol uchun deyapman. Ha. Hozir 99% savol bermoqchi, lekin jur'at qila olmayapti. Mana shu o'tirganlar hammamiz agar egoizmga kiraman, bitta Telegramdan bitta guruhga o'tsak yoki bo'lmasa sizni o'sha emni 1000x klubingizga a'zo bo'lish kerakmi? Nima qilish kerak? Shuning bo'ldi, uni tushuntiraman. Ha, tanishish uchun bir-birimni yaxshi tanish uchun. Bugungi seminar yoqyaptimi sizlarga? Juda. Xo'p, rahmat. Oxirigacha sabr qilsanglar, 1000x prezentatsiyasi bo'ladi. Faqat jim. Savolingizga javob shu. Bo'ldi. Davom etamiz. Можно. Давай. Нужно. Нужно. Микрофон берили. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сіз сізді жүлде ам күзетеміз интернетте, онлайн курсларыңызды ам көргенбіз. Хақаттан ам мотивацияда номер 1 сізді деген болады. Рахмат. Біласызмы, хозыр фақат айтып өткен гапымызда эгоизм хақыда айтыпсыз, лекин оша эгоизмді қанақа қып еңіш мүмкін. Мен шуңға тоқтамаймын. Шуны бойдан бір сауал беремін деп өтіп кетіп ұрады. Неманы роса егіс келеді, лекин хеч өзі тия алмайсыз. Шырынлік. Шырынлік ма? Да. O'shani yemaslikni hozir tasavvur qiling. Tasavvur qilib bo'lmaydi uni. Bo'lmaydi. Egoizm shunaqa narsa. Egoizm shunaqa narsa. Misoli, ishoning, menda egoizm ko'p etaman-ku. Sizikidan kam emas ishoning. Ko'p turam balkim. Men rosa egoizmman, bilasizmi? Men anu o'zimni rosa yaxshi ko'raman deydi-ku. Men o'zimni yaxshi ko'raman. Men anu uncha-muncha nima deydi akalarim yoki bir yon atrofimdagilar ko'rsa, "Yomon o'zingizni yaxshi ko'rasiz" deydi.
Yaxshi ko'raman da. Juda yaxshi ko'raman. Da. No, upravleniyaga kelganda. Odam qaranglar, eng qiyin narsa xodimni boshqarish emas, odam o'zini boshqarish. Eng qiyin narsa. Muvaffaqiyat ham o'sha joyda. Agar siz tasavvur qiling, men o'zim ustimda, misol uchun bir kunda deylik, misol uchun o'sha hozir oltin 4 soat qoidasi yozilyapti, kitob. Oson emas, ishoning, skonsentrirovanno fokus bilan 4 soat yoki 8 soat yoki 6 soat ishlash bu azob narsa. Lekin o'sha ishni qilmagan Ixtiyor Do'smetovni men yomon ko'raman. Burnini yerga ishqalab bo'lsa ham ishlataman. То есть men o'zi 3-4 tagi bo'linaman o'zi aslida. Конечно, men ham o'zimga ustozman, ham o'zimga shogirdman. Kerak paytda ishlata olaman, kerak paytda dam oltiraman. Restoranga olib boraman, spa'ga olib boraman. Rostdan men aytaman-ku, men uyalmayman bu narsadan. Misol uchun ko'p erkaklar uyaladi. Men bilaman, u zan kompleksovniydi. Menda kompleks yo'q u. Men o'zimni rosa yaxshi ko'raman, ishoning. Nima menga kerak bo'lsa hayotimda hammasini aniqlam. O'zi vaqtim ham yo'q, eng qizig'i bor-ku. Bu narsaga vaqtim ham yo'q, lekin если мне надо, значит это будем делать. Ammo qirdan. Xo'p, marhamat. Va alaykum assalom. Mikrofon. Mikrofon beringlar, chunki kamera yozyapti. Sizda ham bor mikrofon. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Bir savol qiynayotgandi. Davay. Hayotda o'z kasbini topish bo'yicha hayot inson o'zini, hayotini, missiyasini o'zini to'g'ri sohada topish uchun qanaqa topish kerak? Qarash bo'yicha. Qarash. Men birinchi o'yladim, men shu biznesdagi eng zo'r prodyuser bo'laman deb o'yladim. Eng zo'r biznesmen bo'laman deb o'yladim. Xudoga shukr, shu biznesdan kam bo'lmadik. Yaxshi pul topdik. Afers. Zo'r pul topdik, ne to'sta yaxshi pul topdik. Birinchi moliya o'sha meni o'zimga investitsiyam shu biznesdan topilgan puldan bo'lganda. Shuning uchun men aytaman, Malayziya qiroli bo'lganman-da men. Malayziyada eng ko'p puli bor student men bo'lgan bo'lsam kerak o'sha paytda. Keyin sekin o'zim xohlagan hamma narsaga uje erishib bo'ldim-u menimcha. Endi nimani xohlaganman? Chunki endi kambag'allik bolasi nimani xohlash mumkin? O'zini uyi bo'lishini xohlaydi, mashinasi bo'lishini xohlaydi, bo'ldi. To есть hamma qatori omma qanaqa fikrlasa, men shunaqa o'ylaganman bu narsani. Endi u ham bu ham bo'ldi. Hamma narsa bo'lgandan keyin bunday qarasam, неплохо. Men yomon kasal bo'layapman, menga yoqmayapti hech narsa. Вот реально, hamma narsa bor. Pul ham bor, mashina ham bor, uy ham bor. Bor. Hazillashayman, ey, tag'im o'ylab qolmayman anaqa. Gap kelganda otangni ayama deydi. Bora shunaqa mo. Endi o'sha Malayziyaga nima uchun ketgansiz deyuradi-da. Ishoning, men o'qishga ketmadim. Men просто вообще, nima deydi, shunaqa Toshkent yoqmayapti menga, prям yoqmayapti-da bo'ldi. Hech kim yoqmayapti, yon atrofimda hech kim yoqmayapti. Keyin o'sha yerga borgandan keyin bunday o'ylab qolsam, вроде Westminster'ga kirdim. Ingliz tilini zo'r bilardim. Biznesni boshqaruvni tugatdim. O'sha periodda, o'sha jarayonda har xil insonlar bilan tanishib, men hozir o'zimni topdim. То есть на самом деле siz o'ylayotgan mana ko'pchilikchi o'zini bir. Menimcha yondim. Ha, bo'ldi. Temiy turing, pultdan narroq turib turing. Eshitilyaptimi? Yo, mikrofon yaxshi ishlamayapti. Men bilaman, boyigidek ishlamayapti. Mannon aka? Ha, bo'ldi mana. Bo'ldi, Temiy. Xo'p, eshitib turinglar. Ko'pchilik oldidagi o'sha maqsadini deymizmi, missiyasinimi qo'yayotgan paytda baribir yarim fikri moliyada bo'ladi. То есть aman futbolist bo'lsam, hozir 40 ga kelganda
oylani kim boqadi degan narsa bor-da baribir. To'g'ri, mol, to'g'ri, ko'p fikri baribir moliyaviy tarafini o'ylab qo'yadi. Shuning uchun har doim o'zingizga savol berayotgan paytingizda o'ylashingiz kerak. Agar menda moliyada muammo bo'lmaganida, men ertalabdan kechgacha nima ish qilgan bo'lardim deb. Bo'lmaganida, moliyada muammo bo'lmaganida. O'shanda ko'proq tushasiz. O'sha notaga tushasiz. Ha? Tushundirdim? Da. I har doim o'ylab ko'rishingiz kerak. Ko'pchilik o'ylaydi, men hozir katta pul topaman. Undan keyin men pul topishingizdan maqsad nima? Yaxshi yashash emas, o'zingiz xohlagandek yashash. To'g'rimi? Yoki men aytganim bo'yicha yashaysizmi? Siz o'zingiz xohlagandek yashaysiz, to'g'rimi? Pulingiz ko'p bo'lsa. Da. Endi har doim shunaqa o'ylashingiz kerakki, birinchi o'sha o'zingiz xohlagandek hayot tarziga o'tib olsangiz, takitak o'sha pul topiladi. To'g'ri, to'g'ri naborot bo'lish kerak bu narsa. Biz o'ylaymiz, oldin pul uchun ishlaymiz, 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 ishlaymiz. Bundoq qarasangiz, uje 50 ga yetib qolgansiz. Undan keyin o'zingiz xohlagandek yashamoqchi bo'lasiz. 50 ga kelgan odam o'zi xohlagandek qanaqa yashashi mumkin? Уже невара, boshqa narsalarga o'tishga to'g'ri keladi. Lekin siz shuncha yillik umringiz faqat moliya uchun o'tib ketildi. Lekin agar hayot tarzingiz o'zingiz xohlaganingizdek boshlab olsangiz, siz aytishingiz mumkin, pulim yo'q, boshqa deyishingiz mumkin. U ham bo'lmagan gap. Siz boshlayverasiz o'sha hayotda. Men misol uchun mana hozir sizning oldingizda gapirib turishim, bu просто men o'sha hayot tarziga o'tib ketdim bo'ldi. То есть, men katta bo'lgan, men moliya topgan sohadan bunga o'tish, timoli yoshingiz katta bo'lib turib, уже nima deydi, уже kasb tanlangan, уже boshqa narsa. Mani ko'pchilik urushgan, o'rtoqlarim ham urushgan, sen jinnimisan, endi zo'r pul topgan paytingda bunlar hammasini tashlab ketadigan. И hech kim ishonmagan mani hozir bu yerda turishim. Ishonavering, hech kim ishonmagan. Ota-onam ham hatto. Albatta ishonganman. Men ne to'g'ri ishonganman, men yashaganman shu bilan. Tushuntiraldimmi? O'sha hayot tarziga o'tib olasiz, hammasi bo'lib ketaveradi. Men onlayn efirni boshlagan paytimda, men bitta gap aytaymi, hayron qolasizlar. Bitta odam o'tirardi. Onlayn efirni boshlaganimga bitta odam o'tirardi. Tasavvur qiling, itu u ham men ustozimni jiyani o'tirardi. Ikkalamiz gaplashib, lekin zo'r treningovka bo'lgan. Men u payt даже o'zbekchani ham unaqa juda qotir bormasdim. Hamma narsani inglizcha, ruschada o'rganganmiz. Nima deydi o'sha specialniy so'zlarni-da, terminlar. Hozir endi bemalol mana oldinglarda kulishib o'tiraman. Anekdota aytib bera olaman, misol o'zbekchada bemalol demoqchiman. Keyin 2 ta bo'ldi u inson, keyin 20 ta bo'ldi. Tushunasizmi? Yig'ilib 2020 yilda u 25 ming ta'dan ko'p shogird chiqadi. Bu zo'r narsa bu, o'rtoqlar. Bu не просто так hammas. Tushunarlimi? Marhamat aka. Ixtiyor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p, aka, mana hozir foydali kontaktlar bo'yicha ma'ruza qildingiz. Ancha o'zimizga to'liq ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Yana ham yoritibroq gapirganda, nima desam, aniq bir ishlamiz. Masalan, foydali kontakt bo'yicha bu to'ttina bitta ma'lum tochka, mana shu bo'yicha mana sizlar qisqaroq aniq shuni nima deydi? Aniqlik kiritib beringiz. Aniqlik kiritdimi? Yo'q, aniq shundan sizlar foyda qilasizlar. Kontakt qilinadi degan bitta tochkasi bormi? Yo'q, sekin-sekin. Qarang, o'zi aslida tochkasi yo'q. Lekin mana bunaqa narsa. Ismingiz kim? Hilola. Hilola, yaxshimisiz? Misol, yaxshiman. То есть, men tanishtiraman, Ixtiyor Do'smetovman. Men hozir mana bunaqa, mana bunaqa ta'rifimni beryapman. Misol. Siz ustozsiz-da baribir, tajribangiz katta. O'shaning uchun. Ha, tushundim. Men sizga просто ko'rsatib beryapman. Juda tez formatda. O'zi bunaqa gaplashilmaydi-ku hech qachon, to'g'rimi? Siz nima ish qilasiz mana bunaqa? Men mana bunaqa ish qilaman. Ha, yaxshi. Вот как раз men sizdagi insonlarni qidirib yurgandim. Menga потому что bu taraflama yordam beradigan, maslahat beradigan odamlar kerak edi menga. Misol. Ama men mana ish qilaman. Sizga nima foydali bo'la olaman? Ama mana qa foydali bo'la olaman, nima-nima. Misol, tanishdingiz boshqa. Aka, yuring bitta kofe ichamiz. Mana shu yerda turamiz. Bo'ldi. Begona odam bilan. Bo'ldi. Farqi yo'q.
Ishonasiz mi? Men sizga bitta narsani aytaman. Mana yaqinda Dubayda shunda gostinitsani tagida qahva ichadigan joy bor ekan. Endi men qahva deb ko'p gapiraman. Men umr mani ichimni hammasi qahva. Ovqat yo'q hozir ichimda, qahva. Vot. O'sha yerda o'tirsam, o'sha kuni men nimaga borgan bolalarga ham aytdim. Shunda orqamda hind yigiti o'tiribdi. Hind. Endi uni bunday qarasangiz, u bir seriozni odamga ham o'xshamaydi o'zi. Shunaqa bo'ldiki, gap ulanib ketdi. Men stulni misol surdim, u ana qildi, boshqa qildi. Men endi munosabatlarda masterman-da men baribir. Umuman gapimiz qorishib ketdi. Endi qarang, bitta gapni aytaman sizga. Samir degan bola. Shunaqa yaqin bo'lib qoldikki, menga aytdi, Hindistonga qadam ranjida qilishingiz bilan mening mashinam turadi. O'zi Abu Dabida neftinoy kompaniyani rahbari ekan. Sizni sohadoshingiz, siz tanishsangiz bo'lar ekan. Qarang. Kema o'zimni anaqam etdim, boshqa qildim. Undan keyin vashi gapni to'xtata bo'lmadi. Manda albatta. Stulni men surganman deydi. Stulni men olasiz. Hind. Hind. Ya, не то, что энергия. Мен мысал үшін битте қарияро инсон отырсам, мен сразу, мен шуна инсонмын өзі. То есть қашан ішлеткен пайтым ахмет бермешім мүмкін. Лекин яна атрофымдағы адам ким симпатичный болса, мен сразу гаплашып аламын. Я, не то, что рефлексный, то есть мамнақа симпатичный қанақа мағынада айтамын. Оны ташқи көрінішіден емес. Просто менге жақымлы инсон да ол болды. Да, то есть мен жүрегім ереді оның инсонға. Болды. Значит, я могу с ней йоки, а? Да. Ustoz, bundan kelib chiqadiki, faqat samimiy bo'lib, faqat samimiy bo'lasiz. Birinchi o'rinda samimiy. Да. Birinchi o'rinda samimiyat. Samimiyat bo'lmadimi? Misol uchun sizga ham shunaqa inson keladigan bo'lsa, sira chegara qo'yib qo'yasiz. Albatta. Misol, samimiyat, birinchi o'rinda samimiyat. Undan keyin qolgani bo'ladi. Samimiyatsiz qanaqa bo'ladi? Rahmat katta. Bu juda muhim, da. I, hozir men gapimni tugatib olay, просто sizlarga dars bo'lsin deb aytayapman. Mana kecha bo'lgan narsani aytayapman. Mana kecha Dubayda bo'lgan narsa. Ha. U bechara men nima deydi? O'zim ham boshlaganman munosabat. Juma bilan tabriklaydi. Ha, bitta masala bo'yicha bemalol misol uchun yozib, то есть bemalol anaqasi yo'q misol. Endi har kuni deb ayta olmayman, lekin через день yoki bir haftada bir marta, ikki marta yozishamiz, tabriklaymiz, boshqa qilamiz. Endi men qo'yasam bir video anaqaga vizovga chiqam deb qoladi. Хорошо, yo otgan joyimda bo'lsam chiqaveraman. Misol. Tushunasizmi? То есть bu munosabatlar men aminman. Misol uchun men baribir unga foydali bo'lish tarafini o'ylayman, men unga aytganman, любое время menga yoz. Mani vaqtim bo'lsa, o'sha biznesingdagi bitta muammoni hal qilish kerak bo'lsa, men senga shundoq ham qilaman. То есть men undan hech narsa kutmayman, ishoning. U Hindistoniga men o'zim ham borganman, borib olaman ham kerak bo'lsa. U ham kerak emas menga o'zi aslida. Lekin u uni oliy janobligida bu. Da, uni oliy janobligi aytayapti. O'zi anaqali bola ekan. Kalkuttami bir bolada. Ha. Da. A lekin o'sha Delhida yoki Agrada yoki Mumbayda qatta bo'lsa, hamma narsa, то есть men anaq qilaman deydi-da. Men Amerikada bo'lsam ham xavotirama deydi. Mani mashinam turadi aeroportda deydi. То есть nimadan bu deydigan bo'lsangiz, просто samimiyatdan ishoning. U ham tushundi meni, men bilan gaplashdi. То есть unga mandagi insonlar kerak. U Abu Dabida neftinoy kompaniyani rahbari bo'lgani bilan men uni hozir ham do'stiman, ham ustozimman. Misol. Ko'p narsani so'rayapti. Men aytaman, "Xarasho, xarasho." То есть men anaqa qilmayapman. И eng muhim tarafi nima desiz, u ham e'tiborlidi. То есть samimiyati bor. Ja FK ga tushmadi, lekin munosabat ketyapti. Xarasho? Marhamat. Uzr, bitta oldingi savolga qo'shimcha qilmoqchi edim. Men gapiraman. Aha. Ayollar, hurmat qilamiz. Rahmat. O'zini missiyasini topish haqida bo'lyapti savolim. Men misol uchun o'zim 15 yil bitta sohada ishladim. 15 yil o'tgandan keyin men o'zimni missiyamni topdim-da. Boshqa ishga o'tishim kerak. Shu boshladim, lekin hozirda ikkita ishimni ham boshqaryapman. Xo'p. Lekin уже o'zimni birinchi ishim o'zimga yoqmayapti, lekin tashlab ketish ham qiyin bo'ldi.
15 yillik mehnatimga achinmayman, to'g'risini aytsam. O'sha qanaqa qilib ikkinchi ishimga o'tishni achinmang. Mijozli 15 yil bitta joyda qiyin bo'ldi-da o'sha ishni. 15 yil bitta joyda ishlashlik, 15 yil bitta narsani qilishlik degani. 15 yil bitta sohada o'sishlik bu boshqa narsa. O'sdim. Juda yaxshi. Qanchaga? O'sdi. Yaxshi. Juda ham ko'p shogirdlarim ham bo'lgan. Aha. Lekin men endi tushundimki, mening ishim boshqa ekan. İkinci işi başlaganimdan keyin almashtiriladi bu. Men bir Aleksandrovskiydan so'raganimda o'sha sohada men kitobimda ham yozganman shu narsani. Ular aytganlar. To есть, mana hozir qilayotgan ishingiz, u sizning daromadingiz hozir. Yangi qiladigan ishingiz hali daromad topib kelmaydi, skoreysiz, to'g'rimi? Qachonki mana shu ishingiz ikkalasini ham parallelni qo'yasiz hozir. Qachonki yangi ishingiz mana shu bilan daromadi tenglashgan paytda uni chiqarib yuborasiz. Vaqt masalasi bo'yicha. Endi eplaysiz da sizga kerak-ku bu narsa. Endi vaqt masalasiga agar men qaraydigan bo'lsang, ishoning men uxlashim kerakmi? Agar misol uchun vaqt masalasiga qarasam, men faqat darsda o'tirishim kerak 24 soat. Marhamat. Aka siz berib o'tdingiz, ularga bering. Assalomu alaykum hammaga, hammaga. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Bitta savolim bor. Til bo'yicha chegaralanish bo'lsa, foydali kontaktlarni qanday ko'proq topamiz? Qanaqa til bo'yicha? Masalan, bitta tilni bilasiz. Masalan, siz o'zingiz ko'proq tilni bilasiz ham, bilaman. Munosabatlar bo'yicha mastersiz. Xo'p. Masalan, Конечно, bu birinchi prioritetli narsa-ku, xorijga. O'shancha kecha ham men MX jamoasi bilan yig'ilganda o'sha narsani maslahat berdim. Birinchi bo'lib, hali yoshsizlar. Bu na necha yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar, birinchi ingliz tilini, keyin qolgani o'zingizni tabiyizga qarab, didingizga qarab tanlayverasizlar qolgan tilni. Lekin ruscha, inglizchani bilishingiz shart. Hozir zamonaviy odam ruscha, inglizchani bilishi shart. То есть oldin obsuzdeniya qilinadi. Men kerakmi, kerak emasmi? Hozir unaqa emas. Hozir unaqa zamon emas hozir. Kontaktlari chegaralanib qolmaydimi demoqchiman-da. Chegaralanadi. Qanaqa kontaktlar chegaralanadi, tushunmayapman. Faqat o'zbekchani bilsa, o'zbekistonliklar bilan faqat. Yo, endi men o'zim suvchimni aytdim. Spako til o'rganguncha O'zbekistonda tanishib turing. Kim boshqa davlatga boraverasiz? Nima qiyin joyi bor? Shovqin qilmaymiz o'rtoqlar. Hozir tanishmay turinglar. G'alasilarda rosa ko'p imkoniyat bo'ladi tanishishga. Qarasha? Davay. Kimda? 371 Spark ekan. Xo'p, marhamat. Oy mikrofon naryoda ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismim Rafqat, Yaponiya elchixonasida ishlayman, konsul bo'limi. Meni jo'natib olasizmi Yaponiyaga? Bitta Yaponiya qoldi, bormasam bo'lmaydi. Xudo xolasa. Undan tashqari yana o'sha o'zim missiya, svoje predназначение to'g'risida ham gapirmoqchi edim. Кроме того, что я работаю 12 лет в посольстве, я нашел свое предназначение, я не миссия Амма. Оказывается, до дам еще на 2 метра шумкере икен, иглотерапия была шуголовама, хоза, иглотерапия. Болып, о дамлян даволашки оттам. Я неке, бояги айол кишиям савал беруды. Диккат, ортала, шоқын кмейлі? Икте, o'zini 15 yil bilan ishlagan sohasini va yangi sohasini birlashtirsa bo'ladimi deganga men ham javob bermoqchi edim, что manda xuddi shunaqa 12 yil bag'ishladim elchixonaga va undan tashqari hozir igoterapiya bilan shug'ullanyapman. Birga qilsa bo'lar ekan agar vaqt topilsa va istak bo'lsa. Ey, uyg'oning, sizga gapirilyapti. Endi savolim quyidagidan iborat. Jon Kehoda Подсознание может все. Да, подсознание может все. Деньги, успехи, вы, деньги, китапларда. Это ленки. Закон отдавания бар. Яники береш, кону кайдаса. Это ленки, сен ханча куп берсен, шунча куп кайтарап олесан.
va senga senga qaytarib o'tgan narsa senga yoqmasa, demak sen berayotgan narsa noto'g'ri, uni o'zgartirishing kerak. Va misol keltirilgan ota-ona bolasi bilan atnashaniyasini bor ota-onasi bolasini rohatini ko'ryapti, bor ota-ona bolasini rohatini ko'rmayapti. Aytganki, посмотрите в корень degan, siz boqayotganingizni bolangizni. O'g'il bo'lsa, men katta bo'lganda boqadi deb, siz boqasiz, mehr berasiz. Demak, siz uje mehr berayotgan paytingizda minnat qilasiz, ya'ni sen men katta bo'lsang, meni boqasan. Foyda uchun. Foyda uchun qilasiz. Bu egaizmi? Shuning uchun u sizni kelajakda boqmasin. Kechirasiz, bitta narsani qo'shib ketaman, gapingizni uzaman. Foyda qo'pol deb aytdik-ku. Ayollar ham nima uchun farzand dunyoga keltiradi? Egoizm, shuning. Faqat egoizm. U na sam deli, unaqa nima emasdi u uchun asosiy. O'sha to'g'risida. Va o'sha zakonni davoyini qaraydigan bo'lsak va sizni foydali kontaktlar hozir leksiyangizni solishtiradigan bo'lsam, u yerda aytiladiki, odam bilan masalan kontakt tuzding, obmenyalis kontaktami? Kim o'ylayapsan, u menga foyda. Avvalambor to'g'ri aytingiz, birinchi men nima berishim mumkin degan joy juda ham menga yoqdi. Lekin baribir ichimizda podsaznaniyada biz o'ylaymizki, u menga nima berishim mumkin? Uncha men nima berishim mumkin? O'shani o'ylamanglar deyapman-da, egoizm bo'lmasin deb. O'sha to'g'ri keladimi bu qonun qoidaga deyapman? Keladi. Rahmat sizga. Rahmat. Zo'r savol. Birinchi prioritetdagi narsa siz uchun. Не то, что prioritetdagi narsa. То есть, to'g'ri tafakkur yuritishda, to'g'ri tafakkur yuritish. To'g'ri tafakkur nimadan iborat? Olamga berasan, qancha ko'p bersang, shuncha olasan. То есть, lekin uni berayotgan paytda men shuncha ko'p olar ekanman deb berilmaydi. То есть, shariatda buni niyat deydi o'rtoqlar. Niyat. Agar niyating million dollar pul topish bo'lsa, bo'lmaydi u narsa. Agar million insonga xizmat qilish bo'lsa, takitak zakon причины и следствия, takitak следствиясы moliya bo'lib keladi. То есть, u haqida o'ylash kerak emas. Biznes biznes bilan. Lekin biznesdan oldin siz odamsiz-ku. Tushunasizmi? Yaratayotgan mahsulotingiz, ishlab chiqarayotgan ishingiz, xizmat ko'rsatish turingiz, hamma narsangiz insonlar uchun qilinyapti, o'rtoqlar, insonlar uchun. Это очень важно. То есть мен даже буны бир катта бир описание билан айтып бере олмайман ам да, хаттоки. Бу просто духовный нерсе. Робин Шарма нима деган эди? Миллион инсонларны бахтлы кылсаң, миллионер боласың, миллиардны бахтлы кылсаң, миллиардер боласың. Болду. Ана силерге оддий канун. Энди сиз хозир өзүңүзгө савал берип көрүң, нечте адамды сиз бахтлы кылабыз? Агар испатын билмокчу болсоңуз, шунда чөнтөгүңүзгө карайм болду. Уже понятный нечте адамды бахтлы кылганыңыз. То есть moliyadan ham bilsa bo'ladi, nechta odam baxtli qotganingiz. Bo'ldi. Ответил на ваш вопрос. Спасибо. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor, munosabat haqida gapiramiz. Hammani o'zini tushunchasi bor. Bu munosabat o'rnatish va ushlab turish va uni rivojlantirish, buni o'zining texnikalarimi, nimadir omillarimi e'tibor berilish kerak bo'lgan joylari bormi? Bor. Men o'sha haqida boshida gapirdim o'zi aslida. Qaranglar. Agar bu yerga juda yosh insonlar kelganida, masalan 15 yosh, 20 yoshli odamlar kelganida yoki o'sha uchun boshida ahamiyat berdilar, kimda biznes bor deb so'radim. Biznesmen masalan, auditoriya yana bir bilib oldi. Sizga umumiy ta'rifi berildi, qanaqa bo'lishingiz kerakligi haqida. Agar instrumentalni to'xtaydigan bo'lsam, buni 3 kun o'tishim kerak bo'ladi. Masalan, salom. Qalaysiz. Shunaqa bo'lish kerak, tushunasizmi, instrumental. Shuning uchun, agar siz mavzuni hali sal tushunmagan bo'lsangiz, qarang, men sizga bitta narsani tushuntiraman. Diqqat, eshitib turinglar, bu muhim narsa, bu muhim narsa. Mana vazifam sizni orqangizdan o'sha munosabatga qarab itarib yuborish. Undan keyingi bo'ladigan holatda hammasi sizga dars bo'ladi. Siz hozir chiqing-da tashqariga. Yoningizdagi ikkita inson orqangizdagi ko'rib oling hammasini. Yoki
umuman yoningizdagilar bo'lmasa ham shunda chiqib любой o'zingizga simpatichni bo'lgan odam bilan tanishib ketavering bo'ldi. Ana o'sha sizga dars bo'ladi. Undan keyingisi unchalik ham vazni emas o'z. Siz undan keyingisi kimni qatga ajratishni tushunib oldingizmi g'alabni? Bo'ldi shu muhim. Qolganini tajribada o'rganaverasiz. Hamma narsani juda chaynab beraverish shart emas. Misoli oldin birinchi qadam-baqadam onlayn treningga boshlangan paytda men 1.5 soat chaynab bitta narsani atrofida berardim shunaqa qilib. Misolda shunaqa 30 kun shunaqa qilib berardim. Oxiri borib hozir 20 minutga keldi. Endi keyingi yili 5 minut 10 minutdan ortmaydi har kunlik. Nimaga deydigan bo'lsangiz, men sizga aytaman. Dunyoda qarang, dunyoda kontent berish bo'yicha o'zini vaqti soati, o'zini ma'lum bir standartlari bor. Misol uchun biz hozir o'qiyotgan, o'zimiz o'qiyotgan o'qish 6 minutdan ko'p emas. Har bitta dars 6 minut eshitasiz, lekin 6 soat ishlaysiz, baraka topkur. Tushunasizmi? 6 minut prosta eshitasiz spikerni. Ha, bo'ldi. O'tirasiz, undan keyin 6 soatda ham tugatmaydigan qilib ish beradi sizga. Tushuntirdimmi? Qadam-baqadam dastur 20 minut eshityapsiz. Lekin 2 soat ishlash kerak. Tushuntirdimmi? Menga o'sha muhim. Siz meni eshitib o'tirganingiz menga muhim emas. Xohlasangiz meni eshitmang. Lekin anuni qiling. Bu shart. Uni men kontrol qilaman. Tushundingizmi? Bo'ldi, rahmat. Rahmat. Madina Rashidovna. Assalomu alaykum hammaga. Ixtiyor aka, savolim shundan murojaat edi. Aha. Boya aytdingizki, munosabat bo'yicha biror bir insonni ko'rdim, o'zimga yaqin, qanaqa yekligini tanimayman u insonni. Bilamanki, shaxs sifatida juda ham ko'p malakaga ega, juda ham aql hissetgan, sifatli inson. U inson bilan borib, siz aytganingizdek kontakt almashib, keyin niyatim xolis bo'lib, samimiy munosabat qursam-u, lekin u inson xohlamasa shu narsani. Bo'lishi mumkin. U jarayonda qanaqa yo'l tutishni maslahat berasiz? Xo'p, qarang. Tushundim men sizning savolingizni. Bu bo'lsa ham faqat bizning mentalitetda bo'lishi mumkin. Boshqa joyda unaqa bo'lmaydi. Hozir siz Angliyaga yoki Amerikaga borib turib, Richard Branson bilan tanishsangiz ham, siz bilan munosabat o'rnatadi u inson. Потому что shaxsiyati shunaqa. A biz yangi boymizda. Tushunasizlarmi? Biz hali u kulturaga, u madaniyatga kelmaganmiz hali. Tushuntira oldimmi? To'g'ri, siz aytgandek bo'lishi mumkin. Men inkor qila olmayman bu narsani. Menga misol uchun bu narsa bo'yicha bitta siz gapirayotganingiz yo'q-da. Unaqa inson bo'lsa agar, u uje sizga kerak emas. Siz unga mayli, u sizga kerak emas prosta. Tushuntira oldimmi? То есть uni жалко deb bilmang. Undan tashqari million ta odam bor. Ishoning menga, million ta imkoniyat bor. Siz hozir o'tayotgan darsingiz, siz tushunishingiz kerak shu narsani. Bu hozir o'zingizning hayotingizda, agar bu seminarga kelmaganingizda boshqa joyda eshitmasdingiz bu narsani deyarli. To'g'ri, tam networking balo battar degan narsalar bor. Uni hammasini o'tib bo'lganmiz. Men sizga hozir oddiy o'zbekcha qilib aytayapman. Munosabat o'rnating. Bo'ldi. Bu narsada nima logika topsangiz, o'shani qo'ring. Obязательно sizga instruksiya bilan ishlaydigan siz robot emassiz-ku. Misol. Buni mamnaqa qil, keyin sen mamnaq qilasan, keyin mamnu mamnaq qilasan deydigan narsa emas-ku bu. Sizga aytayapman, munosabatda master bo'lish kerakmi? Demak, master bo'lish kerak. Xo'p, men bitta narsani so'ramoqchiman. Kim meni Instagram'da podpishigim? Bo'ldi, rahmat, tushiringlar. Kim podpishigim emas? Juda kam odam ekan. Podpishik bo'lib qo'yinglar. U menga podpishik ko'payishi uchun emas. Menda qarang. Hozir bir 36 mingtami odam bo'lsa, men 36 mingtani birontasini taklif qilmaganman. Hammasi yaxshi ko'rib, o'zi kimga dars kerak bo'lsa, misol uchun meni ta'limim kerak bo'lsa, kelgan. Lekin meni o'zimni podpiska qilgan odamim 15 tamikin 20 ta. Bo'l, men anaq qilmayman. Da. Xo'p. Endi
Menge patpiske bo'lmaganla, kuzatib borsanglar. Men sekin astalik bo'yicha har birta sizga aytilayotgan mavzuyimda kichik-kichik videolar tashab turaman, takitak. Bu tekin. Bu hech qanaqa nima emas. O'zim bunda o'ylab qarasam, men 90% berayotgan ta'limim tekin bu. Men birontasidan 1 tiyin, 1 dollar pul olmaganman. Sizlar tushuninglar shu narsani. A qaysidir kurslarda mayli endi meni vaqtim ketadi, meni kunim ketadi deganday, to'g'ri, u moliyali. Tabiiy. Tushuntira oldim? Просто ahamiyat qilinglar deb aytayapman-da, ahamiyat qilinglar. Sizlar uchun berilayotgan har bitta kontent shundoq ham berilyapti sizlarga. Detalni olishingiz kerak bo'lgan narsani ham olasiz. Faqat kuzatish kerak odam. Bir xil odamlar bor-ya, hayron qolaman. Kimga telefon qilay deydi. Profilda hamma narsa turibdi-ku, kimga telefon qilasiz? Unaqa narsa bo'lmaydi-da endi, juda anaqa emasmiz-ku bizlar. Xo'p, savollarga o'tamiz. Yo'q, kechirasiz, mana bitta savol berdingizmi, boshqalarni ham aniq qiling. Marhamat. Sizni birinchi ko'raman. Mikrofon beringlar, mikrofon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Foydali kontaktlar to'g'risida gaplashamiz. Shu foydali kontaktlarni yanvar oyidagi videolarni ko'rganda ko'rib shuni qo'llashga o'tdim. Qo'llashga o'tganimda shunaqa holat bo'ldiki, hammaga qaraganda nimadir naffi ko'zlab qaraydigan bo'lib qoldim. Ya'ni shu bitta ish qildim, misol ko'chaning yuzida gayi turibdi, to'xtadim, gayi bilan ko'rishdim, yaxshi bo'ldim, kontaktini oldim. Hozir shunaqa daraja bo'ldiki, gayiga tushsam telefon qilib beradigan bo'lib qoldim. Ungacha ham qilmasmidingiz? U to'xtashdan oldin u gayini tanimasdim o'zi to'g'risi. Savol nima? Odamda mana shu funksiya yoqilgandan keyin o'zini xuddi qorni ochsa to'g'ini ko'radigandek ko'radi-yu. Shunaqa darajada ko'radigan bo'lib qoldim. Shu funksiyani o'chirish yo'li bormi? Qoting. Bor. Buning uchun qarang, boya ketgan egoizmni o'chirish kerak bo'ldi. Nafsi ting, nafs. O'chira olmayman-da. Ya qarang. Buni o'chirish shart. O'chira olmayman deb bo'lmaydi. Siz silich kim egasiz ekansiz? Marhamat. Asha, men foydali kontaktni etosi qadriyat to'g'ri kelish kerak ustoz. O'sha qadriyat umuman plus minus bo'lib qolsa-da. Bo'ladi, bo'ladi-da. To'g'ri kelmay qolsa, o'shanda qanaqa yechim qilsa bo'ladi mana shu narsaga? U yechim sizning orqangizda turadi. Demak, xarlash kerak do'sti. Yo'q. U sizning xohishingiz. Misol uchun, hech kim sizni majburlab uylantirmaydi-ku. Yo'q, shunaqa. Misol, shunaqa tushuning. Tushuntira oldimmi? Misol, qadriyatingiz to'g'ri kelmayaptimi? Kelmayapti. Yoqmayapsizmi bir-biringizga? Yoqmayapsizmi? Misol. Endi nima qilasiz? Bo'ldi, cancel. Xo'p. Hozir bu yerda bu yoq qatorga ham bitta qaraymiz, marhamat. Ha, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ustoz deb eshlashingiz bizga ham nasib qilsin. Siz ustozlaringiz haqida ko'p gapirdingiz. Menga shu qiziq bo'ldi. Ustozlaringiz kim? Familiya ismlarini aytib o'tsangiz. Ya'ni Yevropa olimlaridan va shaxsiy rivojlanish uchun tavsiya qiladigan kitoblaringiz. Xo'p. Yana uchinchi savolimni berasan birato'la? Yo, bitta beringlar, men esimdan chiqib qoladi hozir birinchisi. Ha. Ustozlarimga keladigan bo'lsak, 10 yil shou biznesda men Ozod akam, hozir madaniyat vaziri. Ularning qo'llarida, oilalarida katta bo'lganman. Undan keyin ketdi Andrey Parabellum, birinchi o'qiganim. Qarang, ungacha bor ekan, kechirasiz, meni Westminsterdagi ustozlarim, doktorlar. Endi ularni tanimaysizlar. Ular miravoy emas. Xo'p, Andrey Parabellum, Aleksiyanovskiy, Brian Tracy, Robin Sharma, Tony Robbins, John Maxwell, Dan Kennedy. Mana shu.
bitta qaytarib yuboring sal iltimos. Sal shoshilib qoldim. Men bitta narsani aytaman. Qadamma qadam kitobini o'qiganmisiz? O'qiganman. O'sha yerda hammasini yozganman. Ha, boshida edi. Shunda. Agar kim qadamma qadam kitobini olmadi o'rtoqlar? Olmaganlar. Nima qilib yuribsizlar olmasdan? Abdug'opir aka, Muhammad Yusuf qattasizlar. Kitob olib keldinglarmi? Bormi kitob? Ha, bo'l. Oxirgi. Ha. Oxirgi savolim mayli. Xos. O'qiymiz. Ruscha period bo'ldi. Bo'ldi. Lekin qachon chiqadi bilmayman. Oybek. Ya o'zbekchada. O'zbekchada chiqadi, lekin ruschaga period qilinadi. Da. Qadam ba qadam kitobini ruschasi ham bor, inglizchasi ham bor. Oybek, qachon chiqadi kitob? Ha, bo'ldi, nashriyot qopti. Privilsin protsessda. Ha, o'sha yerda hammasi bor. Yana bormi savolingiz? Chi oxirgi savolimni bermoqchiman. Kasbim buxgalter, mening outsourcingim bor. Lekin hozirda fikringizni bilmoqchiman. Hali u sohaga to'liqlicha kirmadim, balki hammaning fikri bu sitevoy marketing haqida, hammaning fikri har xil hozirgi kunda. Internetlarda ham masalan diniy taraflama qaraganda domlalarning ham gaplari bor. Lekin sizni fikringiz shu haqida bilmoqchi edim. No, hali bu sohaga to'liqlicha qo'shilganim yo'q. Buxgalter kasbim. Buxgalterlik qo'ring. Men buxgalterlik qo'ring deyman. Men sitevoy marketingga umuman qarshimasman, ishoning. Sitevoy marketingdan biznesni o'rganish kerak. Gap bo'lish mumkin emas. Lekin shariy tarafi, dunyoviy tarafi, boshqasi, masalan, menga u biznes simpatichni emas. Agar men o'tda milliard dollar pul topsam, men kirmayman u biznesga prosta. Menga yoqmaydi prosta, bo'ldi. A siz bilan gaplashish yoqadi. Tushunasizmi? Shunaqa tushuning. Siz baribir sevgan ishingizni qilasiz-ku. Bo'ldi. Sevsangiz qiling, sevmasangiz qilmang. Выбор за тобой, выбор всегда есть. Rahmat. Xo'p. To'xtanglar. Marhamat. Siz. Sizni aytayapman, Xurshid aka, yoningizdagi odam savol bermoqchi edi. 2 kundan keyin yetib keladi. To'xtang, mikrofon beringlar, mikrofon. Где mikrofon? Zerikib qolmayapsizlarmi? Yaxshimi? Qaranglar, zerikdim desanglar chiqarib yuboraman. Men ham ketaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamma yaxshimi? Yaqinroq olib kelinglar. Ixtiyor aka? Da. Endi oldin aytib o'tgandirsiz, lekin men birinchi marta kelishim. Mani savolim shundan iborat ediki, biznesmen bilan savdogarning farqi bormi? Bor-da, конечно. Juda katta farq bor. Bor bo'lsa-ga biznesmenning oltin qoidalari nimalarni bilish kerak biznesmen o'zi uchun? Yo'q, qarang. Biznesmen sanash uchun. Qarang. Bizga mana bunaqa o'rgatilgan, bizani ustozimiz aytgan. Tadbirkor deydi. Rivojlanmagan biznesmen deydi. Ha. Kechirasiz. Yo'q, to'xtang. Tadbirkor rivojlanmagan biznesmen. Rivojlanmay qolgan biznesmen. Ya'ni tadbirkorlikda qolib ketgan. Biznesmen nima deydigan bo'lsangiz, bu tadbirkor plus menejer, management. То есть более масштабныйroq ishlaydigan, более duxovniyroq ishlaydigan. A tadbirkor uchun pul. A biznesmen yo'q, unga pul ham kerak, lekin undan oldin o'zini ruhiy holatda turadi. Duxovniy narsa qilish xolaydi. Ko'p millionlab degan narsalar bor-ku, bu biznesmen bo'ladi. U shaxs sifatida biznesmen ancha yuksak tadbirkorga qaraganda. Tushuntira oldim? Qurishdagan o'rtoq. Aha. Tushundingizmi? Tushunarli. Shu biznesmen bo'lish uchun nima qoidalarni otam faqat o'zgartirib olish kerak? Misol uchun til bilish kerakmi yo boshqa narsalarmi? Xo'p, men sizga tushuntiraman. Til u tadbirkor ham bilish kerak, biznesmen ham bilish kerak, buxgalter ham hamma bilish kerak. Biznesmenga keladigan bo'lsak, tadbirkorni biznesmenga aylanishi bu shaxsiy rivojlanish bo'ladi. Shaxs sifatida rivojlanish bu kitob o'qish, ustozlik bo'lish, obязательно, то есть o'qish
sam proses o'qish, yuksalish degan narsa bor-ku. Ya'ni duxovna razviti, ruhan rivojlangan odam bo'lish. Tushundirdim? Da siz aytishingiz mumkin, a qanaqa zachem o'tib anaqiga. Ishoning. Dunyodagi eng zo'r biznesmenlar bilan prosta o'tirib gaplashib ko'ring 15 minut. Men gaplashganman. Siz o'tirib gaplashib ko'ring, ular bilan. Ular sizga moliyadan kelmaydi hech qachon. Nima bilan sen odamlarga xizmat qilyapsan deb so'raydi. O'sha qiz bersin savol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Hozir juda ham ko'p samimiyat, ya'ni missiyamiz haqida gaplashdik, foydalilik bo'lish haqida. Lekin mana shu samimiyligimiz, hamma narsa dunyoda oq va qorada. Hozir hech kim minus tomonni aytmayapti, lekin mana shu samimiyligimizdan çünkü bize diye biz öyle otken faydalı kontakt, bize öyle yanımızdaki faydalı kontakt bu maslakı mümkün çünkü uniyam ozan egosu yani egoizmi vardı. O işe narsada bize samimiyligimizi korsatkenimiz bize ki zarar opkelişi hayatı tecrübemizde kuprabası. Şimdi ozumuzda kanakı başka alışımız kereydi çünkü adamla bizden faydalanıp ket maslakı uçun. Prost ona kovuluş kereyimiz. Yo, o'ylamaslikda bu narsa tajribadan, darajada biznesda ham, misol uchun bir xil odamni shaxs sifatida yaxshi bila olmaslik bor-da. Misol uchun sizga kimdir nastavnikingiz bu zo'r odam degan bo'lsa ham, lekin iminni unga qilmagan jihatlarni u sizni qaysidir jihatda ko'rsatib qolishi mumkin. A, shunda tajribada sizni o'sha paytda qilgan xatoingiz haqida o'ylab ko'rsangiz, nimaga menga bunaqa bo'ldi deb o'ylaysiz-ku, misol uchun Allohdan berildi deysiz mumkin shuna. Lekin u aynan sizni samimiyatingizdan foydalangan bo'lishi ham mumkin-da. Bizojim beramiz, qaytmasin deymiz, lekin uni qanaqadir chegarasi ham bo'lishi kerakmi degan ma'no, chunki bu narsa bizga zarar qilishi ham mumkin deb ko'p holatda. Tushundim. Qarang. Siz hammaga foydali bo'lavering. Siz o'zingiz samimiy bo'lavering. Samimiy emas, shundoq ham yo'q bo'lib ketadi. Buni kontrol qilib nima qilasiz vaqtingiz ketqiz? Tinch yashasangizchi. Yo, menga zarar qilgan nima zarar qilishi mumkin? Misol uchun nima zarar qildi ayting? Yo, mana samimiyat yoki kimga dur, mana misol uchun bir xillarda bo'ladi. Kontaktli deganingizda, misol uchun bizga etiklik zam hokim, misol uchun menga kerak, shu odam menga telefon qildilar, adalariga misol uchun kerak. Bir xillarda kun bo'yi yuraman-da, o'zimni ishim qolib ketadi-da. Birovning ishini qilib, lekin menga rahmat etadi, minnatdorchilik bildiradi. Kimdir daraj adas kelib menga duo ham qilib ketadi, xursand bo'laman. Lekin hisoblab chiqsangiz, men 30% emas, 40%im o'sha samimiyatligimdan yo'q deya olmasligimdan kun bo'yi nima ish qilding deganda noshga kelamanda. Mamishim qolib ketgan bo'ladi. Shuni hisobidan men uyimga borib, farzandlarim tarbiyasidan keyin 3 kecha men o'zim ishimni qilaman. Lekin natijamdan o'zim yana ertalab tursam, davolni bo'lmayman. Xo'p, tushundim, rahmat. Bo'ldi. Kim restartga bordi? Restart coachingga kim bordi? Eshitdinglar? Nimani o'rganishlari kerak? Yo'q deyishni o'rganish kerak. Bu sizni samimiyligingiz bilan yo'q deyishni bilishlik, bu samimiy yo'q deyish ham mumkin. Menga nimadir to'g'ri kelmasa, men yo'q deyman bo'ldi. To есть siz tushunishingiz kerak bu narsani. Yo'q deyish bu gunoh emas. Yoki u insonga nisbatan hurmatsizlik emas. Bu sizni tanlovingiz. Prosta sizga to'g'ri kelmadi, yo'q, bo'l. Sizga har xil ovqatni beraversa, hammasini yeyvermaysiz-ku. To'g'rimi? Yo yeyverasmi hammasini? Yo samimiysiz-ku, yeyvermaysizmi hammasini? Ha, ko'rdingizmi? Bu masala ham xuddi shunaqa. Ya'ni insonni ha va yo'q degan javobi o'sha insonni tanlovi o'rtoqlar. Uni haqqi bor, hayam deyishga, yo'q ham deyishga. Ikkalasiga bir xil munosabatda, bir xil hurmatda bo'ling. Bo'ldi. Marhamat. Da, mana siz. Mikrofon beringlar. Men hozir sizni seminaringizda birinchi marta qatnashyapman. Siz bilan ilgari ko'rishmaganman. Lekin juda ko'p narsa oldim. Rahmat. Bizda asosan hozir gaplar insonlar bilan munosabatni boshqarish haqida gap ketyapti. Bu insonlar ikki xil toifaga bo'lishimiz mumkin. Masalan, asosan bu yerda biznesmenlar bo'lgandan keyin
Eshitamiz o'rtoqlar, boshqalarni ham hurmat qilinglar. Hamma eshitdi-ku sizlarni. Asosan hammamiz biznesmen bo'lganimizdan keyin bizga qiziq bo'lgan narsa bu mijozlar bilan munosabatni boshqarish. Ha. Hozir men shu yerda o'zimga bir nima oldim. Men bu yerda ko'pchilikka foydali ekanman deb o'zim o'yladim. Qanaqaki? Ha, barakalla. Demak, foydali bo'lib. Foydali ekanman, qanaqaki? Biz именно shu soha bo'yicha mijozlar bilan munosabatni boshqarish bo'yicha, ya'ni CRM sistemasi bo'yicha ishlar qilyapmiz-da. Ya'niki o'sha hamma mijoz bilan qanaqa boshqarish, nima qilish, avtomatlashtirish. Mana shu bo'yicha biz masalan IT soha texnologiyasi bo'yicha ishlaymiz. Shu narsani o'zbekcha qilib yo'lga qo'yganmiz shu narsani. Bu shunchaki foydali ekanligini sezyapman-da. Shunda hammaga, biznesmenlarga mijozlar bilan boshqarish muammoligini bilamiz. Shuni to'g'ri boshqarishni foydali ekan biz deb xursand bo'lyapman. Rahmat. Endi qarang, sizning gapingiz bu ko'proq savol emas, sizniki ta'rif bo'ldi. Lekin men qarang, men to'ldirib beraman bularnikini. Qaranglar. Kim biznesmen? Yana bir marta qo'lingizni ko'tarib o'ringlar. Tadbirkor, biznesmen. Ha, uni sal ko'paydi. Biznesmen o'sha ikkilanib qoldi hamma borib. Sekin bunday ko'taryapti. Ikkilanib ko'taryapti. Xo'p. Ismingiz kim? Ulug'bek aka. Toshkentmi? Ha. Mijozlar bilan bo'ladigan munosabat bu juda oson o'zi aslida. Siz tabiiyki har bitta mijoz bilan alohida kontaktga kira olmaysiz. To'g'rimi? Chunki siz ko'p sotishingiz kerak. Lekin siz nima qila olasiz ularga? Barakalla. U kutganidan ortig'ini berasiz. Ha. Endi yana plus munosabatni bog'lab qo'yish uchun nima qilish kerak bo'lsa, eng asosiy hech bo'lmaganda 3 ta yoki 5 ta narsani siz aniq biling. Misol uchun men munosabatim men har birta mijozim bilan ya'ni meni mahsulotim, endi sizga mijoz-ku. Demak, siz munosabatni yaxshilashingiz kerak. Munosabatni yaxshi qilishingiz kerak, to'g'rimi? Ha. Endi siz nima qilishingiz kerak? Bilan mijoz bilan sizni orangizdagi munosabat uchun har doim qilinadigan 3 ta yoki 5 ta sehrli narsani yozib, o'sha oltin qonunlarni yozib, o'sha narsani doimo ishchingiz bo'lsin, sotuvchingiz bo'lsin, hamma qo'llab kelishi shart. Chunki u mijoz ketgandan keyin u tasavvur qilsin, men hozir o'zi 100 so'mlik narsaga xuddiki bir 300 so'mlik narsa olgandek bo'lsin. Shunaqa baxtli his qilsin o'zi. Yo, rostdan olsin. Shunchaki ana navid chiroyli qilib qo'yib, ana bu o'zingiz sevadigan qizga yaxshi abishanyalar berib tashlab ketganday bo'lmasin. Bor narsani gapiring. Mijozga bor narsani gapiring. Samimiy bo'ling mijoz bilan. Xarosha? Uning uchun nima qilinishi kerak bo'lsa, siz o'zingiz biznesmensiz, siz o'zingiz bilasiz nima qilish kerak. Ustida bir upakovkasini o'zgartiring yoki yonida misol uchun bir narsa sotayotgan bo'lsangiz, qoshig'i bilan bering. Tabrik so'zi bilan bering. Yana qaytib kel deb yozib qo'ying. Tushuntira oldimmi? Ya'ni munosabatni o'rnatib qo'ying. Keyingi safar kelsang, senga uje ikkita beraman deng. Shunaqa narsa. Marhamat. Bu qatorda sal kamayib qoldi, bu yoqqa qaraymiz ozgina. Labay, sizni eshitaman. Aha, mayli, bitta nima qilay, kim? Zolotoy mikrofon. Davay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men beradigan savolim, masalan, biznesdagi stabilnostni qanaqa ushlab tursak bo'ladi? Masalan, o'ng tarafimdagi odam uy jihozlari bilan shug'ullansa-la, masalan, chap tarafimdagi bu yoqdagi odam marojniy bilan deylu, ishlab chiqarish. Masalan, ham o'zini sezonini kutmasdan biznesda qanaqa qilib bitta stabilnostni ushlab tursak bo'ladi? Yo, hozir endi bu vaproz hozir men doskaga o'tishimga to'g'ri keladi. Shunaqa qilsangiz yaxshi bo'ladi. Yo, bu qarang, bu foydali kontaktlar seminari esingizdan chiqib, uje boshqa mavzuga o'tsangiz, tabiiyki ko'p odamning savoli qolib ketadi. Unda agar sizga bu narsa kerak bo'lsa, shaxsan menga o'chiring. Xo'p, bo'ladi. Unda o'zingizni masalan, hozir hammamiz yutuqlarimiz to'g'risida gaplashyapmiz. O'zingiz nimadandir ham masalan qo'rqadigan yoki biznesmenlarni ko'p qiladigan xatolarini aytib bersangiz, chunki bizaga ham shu narsa foydali bo'lsin. Biz shu narsani takrorlamasligimiz uchun nima qilishimiz kerak? Eng katta xatosi bu faqat pulni o'ylashlik. Misol uchun oddiy misol aytaman. Bitta ish qilishdan oldin menga nima foyda deb o'ylaydi. Men yomon demoqchi emasman bu narsani, lekin bu asosiy narsa emas o'rtoq. Shuning uchun ham
Misol uchun siz faqat pulni o'ylab kasotga uchramayapsizmi? Uchrayapsiz baribir, to'g'rimi? Siz faqat pulni o'ylab qaysidir imkoniyatlardan quruq qolib ketyapsizmi? Qolyapsiz baribir. Bunisini qilsangiz nargisi qolib ketyapti baribir. To'g'ri, moliyaga ko'p qaratilganda. Moliyaga emas, ishga ko'p qaratilish kerak. To'g'ri, bitta narsani tushunishingizni xohlayman. Hurmatli biznesmen, tadbirkorlar, kasb egalari, fokus boshqa joyga qarash kerak. Boshqa joyga. Siz kompaniyani yuksalishi, mijozlarni baxtli bo'lishi degan narsalar bor-ku. O'sha narsalarga fokusni qaratsangiz, bu muammo bo'lishi ham mumkin emas. Tushuninglar. Qarab turgan nuqtangizni boshqa tarafga qarab ko'ring, sal boshqa narsalar ham bor bu yerda. Men 10 yildan beri gapiraman, baribir aytganim qilmaydi. Qiyani qilyapti, zo'r bo'lyapti. Qilmagani qilmayapti prosta bo'ldi. Nimaga desangiz, men ko'proq sotishim kerak, kimga sotsam ekan. Bir umr shunaqa qilib yurasizmi? Kimga sotishim kerak? Ko'proq pul topaman deb bir umr shunaqa. Men misol uchun unaqa yashamayman. Men xohlayman, mansiz ishlasin. Bo'ldi. Bolani katta qilgandan keyin hadib qo'lidan ushlab yurmaysiz-ku har doim. A sizni pozitsiyangiz hozir xuddiki bolani yuradigan paytidan uylanganda ham undan keyin qabrgacha yetaklab yuradigan pozitsiyadasiz-da prosta bo'ldi. Men xohlaymanki bola katta bo'ldimi, bo'ldi, o'zi yursin, bo'ldi. Aralashmasin bo'ldi. Biznes shunaqa narsa. Bu obязательно faqat sizni kontrolingizda yurmaydi-ku. O'zingizlar yaxshi ko'rasizlarmi shunaqa hayot? Men misol uchun yomon ko'raman. Menga xalaqit bermasin deyman, bo'ldi. Shuning uchun ham bu yerda shogirdlarga umuman biznesni, umuman hamma jarayonni boshqarayotgan bolalarga ochiq qilib aytaman. Pul jo'natayotganingda menga telefon qil deyman. Boshqa payt gaplashma iloji boricha. Gaplashadigan tizimda ishlaydigan meni qo'limdagi rahbarlar bilan men o'zi kunini berib qo'yganman. Meni ma'mum kuni senga 1 soat vaqt ajratilgan bo'ldi. Boshqa payt men bezovta qilmayman bo'ldi. Boshqa payt menga kerak emassan. Sen biznesga keraksan lekin. Mendan ko'ra biznesga keraksan. Bor, ishingni qil. Bo'ldi, endi uje rivojlanadigan payt keldi, o'rtoqlar. Yetadi. Qachongacha? Undan ko'ra meni vaqtim bo'lmayapti, men anu bir narsa bo'lib qoldi, men mana bunaqa bo'lib qoldi deydi-da. Misol. Loqal oilasi bilan bitta bunda chiqib dam olib ham kelmaydi. Nima bor shu Toshkentda deyman, nima yopishib qolding shu Toshkentga? Bor aylanib-ku. Naborot biznes sal rivojlanishi boshlaydi, naborot sal o'sishi boshlaydi. Nimaga? Chunki siz chetga chiqib boshqa avrani ham ko'rib keldingiz-da. Ha, deb ertalabdan kechgacha zavodda yuradigan odamni yoqtirmayman men. Nimaga? Chunki qotib qolganda bo'ldi. Ertalabdan anu ishchisini boshini ortadi, mana buni kayfiyatini buzadi. Uyda o'zi xotinini qonini ichib chiqqan bo'ladi o'zi. Butun umr unaqa yashash mumkin emas-ku. Men hozir endi anu gap kelganda otingni ayama deydi. Mana jahlim chiqadi, men rostdan jahlim chiqadi shu narsaga. Bo'pti, tuzuqroq savol beringlar. Hoz to'xtab turing. Bu qator rosa ko'p savol berdi. Tos, sabr qilasiz. Kim bor? Qo'lni ko'taringlar. Men ko'rmayapman hech kimni. Mash qiz bitta savol bersin. Mikrofon beringlar. Voy, charchab ketaman deb mash yetib yubordim. Marhamat. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Men o'zim psixologman. Alaykum. Duxovnaya psixolog, dushavet. Shaxsiy rivojlanish bo'yicha menga o'zingizni eng qadrli degan va yillar davomida o'zingizni shakllantirgan sifatlaringizni aytib bera olasizmi? Bizga shaxsiy rivojlanishdagi o'zingizni qaysi sifatlaringizni o'rnak qilib aytib bera olasiz? Oldindan rahmat. Shaxsiy rivojlanish menda Ozod akamdan boshlangan. O'tdagi maktab o'ziga yarasha juda qiyin bo'lgan. Mendan ko'pchilik so'raydi, armiyaga borganmiz deydi. Men shunaqa armiyaga borganman 10 yilligiga deyman. 10 yillik armiyaga deyman. U armiyaga uncha-muncha odam chidamaydi deb aytamanda. Albatta bu yomon kommentariya emas, ya'ni yaxshi ko'rib aytayapman. Bu yomon anaqa emas. Eng zo'r shaxsiy rivojlanish meni nazdimda bu ustoz bilan bo'ladigan shaxsiy rivojlanish. Da, eng zo'r. Nimagaligini aytaman. Chunki ustoz bu kim? Bu shaxs bu.
Shuning uchun shaxsiy rivojlanasizlar. Tushundiraldim? Dalish undan keyin ko'p, misol uchun strategicheski, misol uchun mandagi kitob o'qiydigan shogirdni men hali birontasini ko'rmaganman. Men har kuni bitta kitob o'qiyman ortada. Hozir. Nima, hozir hammi deganingizmi? Men 70 yoshdaman bu xotiramni. Qarang, men shuni aytayapman. Hozir yonimda ikkita kitob olib kelganman. Men o'zim ekspertlik kitoblar. Ularni har uni davno o'qiganman. Lekin buni qayta-qayta o'qiydim. Men seminar kunlari, restart kunigina o'qimayman bo'ldi. Nimaga desangiz, men kecha ketgan bo'lsam, o'z Toshkentga kelsam, 2 soatdan ko'p uxlamayman o'rtada. Faqat uchrashuvda o'tadi kunim. Oson emas demoqchiman-da, nida knigi. O'zgo zo'r uyg'onib keldim. Ishoning, zo'r uyg'onib keldim. Ha, juda ko'p kitob. Endi hozir men sizga bitta narsani aytaman. Men hozir o'qiyotgan kitob sizga bespolezniy bo'lishi mumkin. Просто siz hali yetib kelmagan bo'lishingiz mumkin o'sha narsaga. И bu normal holat. То есть нормальный нәрсе. Chunki kitobni nomma-nom maslahat berishni men to'xtatdim-da. Chunki u o'qiydi-da tushunmadi. Nimaga tushunmadi? Потому что u hali tayyor emas edi u kitobga. Bo'ldi. Ustoz, kitob o'qiysiz. Keyin o'zingizdan kuchli, badavlat, muvaffaqiyatli insonlar bilan gaplashasiz. Ana shaxsiy rivojlanish raketadek uchadi. Agar o'sha ishlarni birontasi hozir sizning hayotingizda bo'lmayotgan bo'lsa, сразу kirishing hozir o'zidan. Bu 1-2 yil ham tez o'tib ketadi. Madina Rashidovna. Da, marhamat. Xos. Mikrofon beriling, mikrofon. Assalomu alaykum. Bugungi seminarimni uchrashuvda qatnashayotganimdan bag'oyat xursandman. Men xabaringiz bor, Dubaydan nari Turkiyaga uchib ketdim. Bu yerda Turkiyada 28-chi kuni tugashi kerak edi. Mana shu uchrashuv uchun kechasi yetib keldim. Allohga shukr, mana diydor ko'rishib turibmiz. Rahmat. Sizni birinchi o'sha retsitarga borgandagi bergan nima deydi o'g'itlaringiz bizga o'sha Turkiyaga borishim bilan menga yordam berdi. Men o'zim ish boshqaruvchimni birga olib ketuvdim. Birinchi o'rinda boya ta'kidlab o'tdingiz, til bilish. U turkchani yaxshi bilar ekan, biz Turkiyada eng rivojlangan 5ta maktablarga borib, o'sha ish tajribasi bilan o'rgandik. Ish boshqaruvchim til bilgani uchun o'sha prezident o'g'illari, kuyovlari ochgan maktablarga boruvdik, ularga savol beruvdi. O'sha direktori ish boshqaruvchimni turk tilini bilgani uchun qolgan masalan guruhdan 17 kishi bo'lsa, faqat bizgagina ruxsat berdi. Chunki ular o'zining tilini hurmat qilar ekan, tilini bilganini o'shanga siz til o'rganish kerak deganingiz yana bir marta tasdig'ini topdi. Rahmat, rahmat. Endi mening savolim o'sha Aleksandrovskiyning ham treningida qatnashganman. U aytadiki, "Seni komandangdagi xodiming sandanda zo'r bo'lsin." Shunaqa nimasi bor. Endi men o'zimni komandamdagi o'sha ish boshqaruvchimga bordim. U o'sha fikrlashi, nimasi mendan kuchlik ta'lim sohasi bo'yicha. Endi uni yo'naltirib qo'ysam, ertaga ketish ehtimoli boshqa komandaga o'tib ketish ehtimoli ham bor. Shunga o'stirish masalasida xodimni doimiy birga qolish nimasiga munosabatingiz? Xo'p, rahmat, Madina opa. Rahmat. Boshqa misol bilan endi men hazilni yaxshi ko'raman, bilasiz-ku. Boshqa misol bilan aytaman. Bitta insonni sevganingizda uni boshqasiga ketib qoladi deb sevmaysiz-ku. To'g'rimi? U ketib qolmasligi uchun nima qilasiz? Unga muhabbat berishni boshlaysiz. Muhabbatni beravering. Ketadigani baribir ketadi. Shuning uchun bu juda oson yechim. Men o'zi to'xtab bo'lganman bu narsada. Xiyonat qiladigani qiladi. Sizda ham shunaqa holatlar bo'lganmi, shuni bir agar? Bo'lgan.
Bu normal holat, ya'ni bunga o'rtacha qarayvering bu narsaga. Menimcha fokus o'shanga yo'naltirsam shunaqa bo'ladi, deyman. Siz qancha ketib qolmasligini o'ylasangiz, u ketib qoladi. Yaxshida. Da, shuning uchun o'zingiz ishingizni qiling, mehr muhabbatni beravering. Ertaga u baribircha bitta narsani tushunishingiz kerak, u odam xullas bola uyda mehr ko'rmasa ko'chadan qidirish boshlaydi. Mehrni beravering bo'ldi. Mana u yerdan kelgan aka bilan shartnoma asosida qanchadir 5 yilgami ishlash nimasini qilishim kerakmi? Albatta. Yuridik bo'lishi bu. Bu anu nima deydi? Mablag' hisobiga borib kelinadi-ku, u yerda ham kichkina mablag' ketmaydi, o'shanga bilan shartnoma qilishim kerakmi? O'shani bilmoqchiman. Endi oila bilan sravnitelni qaraydigan bo'lsak, oilada yana qacha brak po kontraktu degan ham chiqib ketdi-ku endi Yevropalarda. Bizda bunaqa narsa yo'q, просто доверияning ustiga quriladi. Biznesni dokument ustiga quriladi. Doveriya baribir undan. Men sizga bitta gap aytaman, u kontraktingiz ham yordam bera olmaydi. Hech qanaqa u odam u, uning huquqi kontraktingiz ham baland. Tushuntirdimmi? Shuning uchun bu narsadan iloji boricha xavfsiz tarafini qilib qo'yavering. No, просто o'zingiz ko'ningiz tinch bo'lsinki, ketmoqchi bo'lgani ketadi, bo'ldi. То есть и постоянно qo'lingizdan keladigan u ketar ekan-u, nima qilaman unga ko'p aniq qilib degan narsani unutib tashing bo'ldi. Hayot o'tib ketyapti, mehrni beravering, muhabbatingizni beravering. O'rgating, o'ssin, unsin, boshqarsin. Siz maza qilib restartda yuring. Bu sohada Turkiyani o'sha yetakchi maktablarini rahbarlar bilan gaplashsam, aytdiki, bizda qonun ustuvorligi birinchi o'rinda turadi dedi. Shartnoma qilingandan keyin o'sha o'qituvchi ham kim bo'lsa, o'sha shartnoma asosida ishlash shart ekan. Albatta. Bo'lmasa ularga jazo qo'llanish albatta bor ekan. O'shanga bizda ham O'zbekistonda qurilgan, tuzilgan o'sha qonunlar o'sha menimcha ish bersa kerak degan. Beradi albatta. Men u narsani hech narsa deyotganim yo'q. Men sizga aytayapmanki, hamma xavfsizligingizni qilib oling deyapman. Lekin uni ham qilib olib turib xavotir olib yashamang-da. Tushundingizmi? Siz o'zingiz spokoyni emassiz. Spokoyni bo'lavering. Men restartda ham ko'rdim. Normal holat. O'zingiz bosib oling. Bo'ladigan ish baribir bo'ladi. Men ana nima deydi? Hozir siz aytishingiz mumkin, nima qilish kerak buni konkretni qotirib qo'yish uchun hech narsa qila olmaysiz. U odamda u. Agar bitta nervi chiqsa xohlagan narsani qiladi. Odam odamni o'ldirib yuboryapti-ku, Madina opa. Nima bitta ishdan keta olmaydimi? Rahmat. Hop, hop. Xo'p, to'xtaylar. Yo'q, siz bermaysiz. Mixdagilar bermanglar. Kim mixdan kelgan bo'lsa bermanglar savol. Da, bu yerda sizlar men bilan har doim men bilan sizlar. Ha, bu yerda mana yangi kelganlar bor. Bitta bor. Marhamat, siz bering. Men boydan beri qarab o'tirman, 3-4 marta. Keyin men nimaga o'taman? O'rtoqlar, savollar beradiganlar konkretni to'xtab olinglar, ha? Marhamat. Assalomu alaykum, avvalam bor hammaga. Ustoz, assalomu alaykum. Sizni juda ham ko'p videolaringiz TikTokda ko'rganman. Motivatsiya juda ham zo'r berasiz, rahmat. Mani TikTokim yo'q desa hech kim ishonmaydi, to'g'ri. Kimdir ochib yurityapti, o'zi harakat qilyapti, malades. Ha, lekin siz emassiz-a? Yo'q, albatta, men umuman tushunmayman bunaqa narsani, to'g'risi. Men aytsam hayron bo'lasiz. Men telefonni tushunmayman hali bor, ha? Lekin juda ham chiroyli qo'ygan, haqiqatan ham o'shandan olsa bo'ladi. O'zimga kelsak, ozgina tanishtirmoqchiman. Navoiy shahridan keldim. Aynan sizni treningingizga. Mana shogirdlarim ko'p Navoiyda. Aha, ismim Shahnoz. Uchta farzandim bor va poliuchilikdan hozir biznes ledigacha yetdim. Ya'ni boshlaganim poliuchilikdan bo'lgan. Hozirda o'zim shaxsiy biznesim bor. Xalqaro biznesda egasiman. Hamkorlikda. Sizga shunaqa savolim bor. Hozir foydali kontakt haqida gapirdingiz, aynan kelib tanishish kerak dedingiz. Misol uchun, men yaqinda bitta juda ham kuchli erkak, bola bilan tanishdim. U juda ham kuchli coach, marketolog, chunki mani ishimda komandam bor. Ular ayollar. Но men bitta narsani bildim. Erkaklarni, то есть ayollar ham eshitadi, erkaklar ham eshitadi biznesda. Но ayollarda qanaqadir baribir ham
oilaviy sharoit, mana bahonalar, qanaqadir psixologik bahonalar bo'ladi, o'shalarga ko'p vaqt ajratyapman. Mana shu boladan ayol kishida hamma narsa bo'lib qolishi. Da. Mana shu boladan ko'proq narsa o'rganaman deb turmush o'rtog'imga aytmay, o'sha taklif qilgani uchun bordim. Aytganingizda kofe ichishga. Siz mana hozir mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Turmush o'rtog'im ko'rib qoldilar, chunki Instagram olamida bor. Bo'ldi, xiyonat deyildimi? Da, o'sha odamlarning gapi turmush o'rtog'imga xiyonat emas, chunki men o'rtog'im bilan bordim. O'sha narsani o'zimga ep ko'rmasdan, bularning ham biznesi borligi uchun yuring birga deb aytdim. Ikkalinglar ham omon ekansizlar dedimi? O'shanga qanaqa siz fikr bildirasiz? Aynan mana shu borasida turmush o'rtog'i qanday tushuntirish kerak? Ya'ni atrofdagi insonlarga. Bitta narsani tushuntiraman. Diqqat. Eshitib turinglar. Sizni qarang, erkak kishi, sizni turmush o'rtog'ingizga to'g'ri kelmaydigan narsa siz uchun takitak qadriyatga kiradi. To'g'ri, siz turmush o'rtog'ingizga to'g'ri kelmaydimi? Bo'ldi, siz uje boshqa chorasini ko'rishingiz kerak. Bo'ldi. Bu oilada muhim emas bu narsa. Понимаешь? Bo'ldi, shu narsa, shu gapni o'zi yetadi sizga. Misol uchun biznes biznes bilan ayol kishi qurib qoldim. Misol uchun men sizning xo'jayiningiz bo'lganimda, men ham yetardim shu narsani. Bor ishingni qildirdim. Agar u wunderkind erkak bo'lsa. Shuning uchun siz normal qaravering bu narsaga. Misoli nima deydi? Erkak kishini unaqa bunaqa deb yurgandan foyda yo'q. Ras unga to'g'ri kelmayapti, u sizning xo'jayiningiz. Bu demak siz uchun ham qadriyat uni. Uni qarashi sizga nisbatan. A yaxshi ko'rmasa yetmasdi unaqa deb. Misol uchun unga nima farqi bor siz yaxshi ko'rmasa? Yoki siz kerak bo'lmasangiz, siz o'z logichni o'ylab ko'ring. Bo'ldi, siz biznes ledimisiz? Borib o'sha ishingizni qiling. Tushundingizmi? Ayollarni o'ring atrofingizga, qizlarni o'ring, to'g'ri? Rahmat. Yana bitta savolim bor edi, bu juda ham muhim. Bu opravdaniya emas. Сразу aytib qo'yaman. Siz hozir menga chiroyli tushuntirib berdingiz, lekin men ichimda atritsiyaga turibdi-da, nazasi bilan. Qanaqa turibman. Qaytarib turibman bu narsani. U degani ayol kishining haqqi yo'q degani emas. Sizlar tushuninglar. Agar sizda xo'jayiningiz ruxsat berayotgan bo'lsa, u boshqa gap. Lekin sizda konkret yo'qmi unaqa narsa? Значит, yo'q. Bo'lishi ham mumkin emas. Demak, foydali kontaktlarni erkaklardan qidirmang. Tushunarli. Ayollardan qidiring. Конечно. Misol yetgan, da, yetganda u boshqa gap edi. Yoki ularni bilan birga borish kerak edi. Misol, men misol uchun men o'zim erkak kishi sifatida aytayapman. Просто siz erkak kishining logikasicha sal boshqacha. То есть siz qanaqa nimasi bor bu yerda deb turib, o'zingiz reshenie chiqarib ketganingizni u tushuna olmaydi u. Tushunasizmi? Shuning uchun ham ayol kishi bor, shuning uchun ham erkak kishi bor. Misol uchun men o'zim erkak kishi sifatida aytayapman sizlarga. Misol uchun agar mana ayolim meni shunaqa chaqirganda, yuring ani bitta inson bilan ko'rishim kerak, men bitta o'zim bora olmayman desa, ayta bo'lishi bu deb uvajaydi. Men ko'proq hurmat qilaman. Bu normal holat. A tanishuvdachi, masalan agar u qanaqa ayol kishi bilan tanishing, baraka top ko'r, ayol kishi bilan. Ayollarni nimasi? Yo'q, erkaklar bilan tanishmoqchimisiz? Yoshligidan akam bilan katta bo'lganman, shuning uchun ozgina mani xarakterim mushkoydir. Erkaklar bilan ko'proq muloqotda bo'lish menga yoqadi. Ularni unda turmushga chiqish kerak emas edi. Shunaqa ograничениеlarni bilgansiz-ku baribir, to'siqlar bo'lishini. Yana bitta savolim bor edi. Juda ham kuchli men uchun affirmatsiya va благодарностьga qanaqa qaraysiz? Yaxshi qarayman. O'zingiz yozasizmi? Albatta. Har kuni. Konechno. Siz Men hozir mana to'rt hayot jabhasi, affirmatsiya, vizualizatsiya, благодарн, faqat благодарность yozishim mumkin, и то, почти что qolgan narsalarni yozmayman. Koronavirus emasmi? Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Xo'p. O'rtoqlar. Timing. Kechirasizlar, to'xtab turinglar endi. Mana shu bolaga boyitdan beri va'da beryapman, men qarab turibman, nazarimda turibsiz. Beravering, shunda beravering. Shart emas mikrofon. Valaykum. Ha.
tafakkur va ong osti. Yana qaranglar, bitta narsani tushuninglar. Tafakkur o'zgartirish uchun nima qilish kerak deyilyapti. Tafakkur o'zgartirish uchun. Endi bitta narsani tushuninglar. Misol uchun kambag'al oilada katta bo'lgan bola, men ham, между прочим, tabiiyki, men ham har doim moliyani qiyin, biznesni qiyin, men uchun berilmagan, faqat u asobiy odamlar uchun berilgan deb katta bo'lganman. То есть bu normal holat. Bu hammamiz biladigan narsa. Keyin ma'lum bir vaqt o'tib, bularning hammasi yolg'onligini men bilganimda, hammasi chilpanchin bo'lgan. Hamma narsa singan. Keyin tabiiyki, tafakkur o'zgarishni boshlagan. Ha, mana shuncha yil aldab kelishgan ekan. Boshqacha o'ylashni boshlagandan keyin tabiiyki, o'sha ya'ni bitta narsaga, mol pulni o'ziga boshqacha qarashni o'zi o'sha o'sha imkoniyat ochishni boshlaydi. Sekin astalik bilan. Tabiiyki, undan keyin o'sha millionlar, multimillionlar hammasi bo'veradi. Hozirgi kunda meni hech qaysi odam переубедить qila olmaydi bu narsa bo'yicha. Nimaga? Chunki men o'zim yaxshi tushunaman bu narsani. Tushundingizmi? Shuning uchun men rosa ko'p aytaman. Sizdagi bloklarni olib tashlaydigan odam yon atrofingizdagi odam. Faqat sizdan kuchli bo'lish kerak, sizdan badavlat, muvaffaqiyatli, baxtliroq bo'lishi shart. То есть bu eski fleshkani olib tashab, yangi fleshka solganday gap. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Bo'ldi. Endi o'rtalar eshitib turinglar. Bizda vaqt kam qopti. Mana уже menejerlarim urushyapti. Hozir men ham kelyapti, hozir mikrofonni ham olib qo'yadi. Shuning uchun men to'g'ridan-to'g'ri boya aytganimdek prezentatsiyaga o'tishni boshlayman. Хорошо? Mix klubidan kim bor bu yerda? Ehe. Ey gap yo'q. Yaxshi. Zo'r. Faqat Mix klubidagilar qarsa ichalsin. Faqat. Rahmat. Kim Mix ga qatnashishni rostdan xohlaydi? O'shalar chap ichalsin. Rostdan xohlayotgan. Rahmat. Ko'proq ekansizlar. Hazlashyapman. Mix klubida hozir ko'p. Ko'pmiz. Bizda endi dunyo bo'ylab bo'lganligi uchun ham viloyatlarda bo'lganligi uchun mana o'tgan kuni kecha biz o'zimiz yig'ilyapmizda faqat. Endi har bir yilani Mix klubida ko'rish xohlayman men shaxsan o'zim. Faqat ko'pchilik qo'rqayotgan narsa Mix klubida suhbat deb qo'rqadi. Sizni hech kim bu yerda eksamenga chaqirmayapti, o'rtoqlar. Biz prosta ko'rmoqchimiz, siz yaxshi odammisiz yoki yo'qmi? Munosabat o'rnata olasizmi biz bilan yoki yo'qmi? Shuni ko'rmoqchimiz bo'ldi. Men bitta gapni aytaman, menga super uspeshni biznesmen kerak emas menga. Men o'zim qilib olaman o'sha odamni super uspeshni biznesmen. Kerak bo'lsa, agar o'zida layoqat bo'lsa. Menga zo'r odam kerak, haqiqatan. Chunki bu klubda bu. Zo'r odam bo'lsa, undan takitak yaxshi biznesmen chiqadi. Nimaga? Chunki bizda yaxshi biznesmenlar uji bor Mix klubida. I ko'p, ishoning. Tushuntira oldim, o'sha yangi boshlagan tadbirkor bilan o'sha multi millioner biznesmenlar ham bor. Tabiiyki, mendan ham zo'r ustozlar bor o'tdi sizlar uchun. Foydali kontakt bo'ladigan eng saralari Mix klubining ichida uji. Tushuntira oldimmi? Endi qiziq masalaga umuman shu narsa. Xo'p. Endi Mix klubi qarang. Har kvartalda mana 1-apreldan yangi versiyasi boshlanadi. Shuning uchun men o'zim Toshkentdaman, Mix klubi bilan ko'rishyapman. Biz yangi patok ochyapmiz. Aprel 1-apreldan uji boshlanadi, to'g'ri start ketdi. Yanvardan boshlanganlar yanvargacha o'qiydi. To'g'ri yanvargacha bo'ladi. Apreldan boshlaganlar aprelgacha bo'ladi keyingi. Zo'rmi? Ko'pchilik yetdi. Abza ulgurmay qoldik, 3 oy o'tib ketdi-ku, boshqa o'tib ketdi-ku. Hech bola o'tgani yo'q o'rtoqlar. Hech narsa o'tib ketgani yo'q. I o'tib ketmaydi ham. Mani o'ylashimcha Mix klubi haqida hammanglar uji informatsiyaga egasizlar. To'g'rimi? Bu yerda ko'rsatadigan narsamiz bormi yo shartmasmi? Shartmas. Xo'p, endi qaranglar.
kim haqiqatdan ham qatnashmoqchi yoki a'zosi bo'lmoqchi Mingx klubini? Faqat rostdan. Bo'ldi, rahmat. Maslahatga bitta imkoniyat beraman. Mingx klubi haqida hozir lichna mendan eshitmoqchi bo'lgan narsangiz bormi? Nima eshitmoqchisiz? Men Mingx klubi haqida savolingiz bo'lsa, men sizga javob beraman. Hozir men turgan paytimda. Men Toshkentdaligimdan foydalaning. Men ertaga ketaman Istanbulga yana. Yo'q, men mana klub bizga nima beradi deb kirayotganlar qabul qilinmaydi. Tushundingiz-a? Endi qarang, klubga men beraman desangiz, demak siz uje qadriyatimiz bo'yicha oldindasiz. Tushundingizmi? Ha. O'zingiz bilmay qoldingiz-a? Ko'rdingizmi? Shuning uchun ham bugun foydali kontaktlar seminari. Qarang. Da. Rassrochka imkoniyati yo'q. Ha, shansi ham yo'q. Nima kerakligini aytaman. O'zi hozir juda arzon paytida. O'zi har oy o'sish kerak. O'syapti ham. O'sha 1.5 mingdan boshlaganmiz. 2 ming bo'ldi, 2.5 ming bo'ldi. 1-aprelda boshlanadiganlar uchun Oybek hozir yana boshlang'ich narxini ushlab turibdi. Faqat 1-aprelgacha qo'shilganlar uchun. Tushuntira oldimmi? Bu narsa yana bo'lmaydi. Tushundingizmi? To есть bu moliya yana bo'lmaydi. Shuning uchun agar hozir lichna mendan eshitmoqchi, lichna men shu yerda turgan paytimda men bilan gaplashmoqchi bo'lganlar, hozir berib yuboringlar. Keyin meni vaqtim yo'q gaplashadigan. Mingx klubi, qarang, Mingx klubi 1000 ta biznesmen va tadbirkorlardan iborat klub. Ularning ichida hamma, misol uchun ko'chada boya aytdim-ku, 20% qaymog'i chiqadi deb. Mingx anaqadan kechirasiz. Tanishgan insonlaringizdan. Bu yerda 100% chiqadi. Tushuntira oldim? Da. Biz har hafta biznes nonushta hamma tajribasi bilan bo'lishadi. Siz yoningizdagi bilan gaplashasiz, yoningizdagi siz bilan gaplashadi. Siz bitta narsani tushunishingiz kerak. Eng qimmat narsa bu vaqt. Eng qimmat narsa. Bundan qimmat narsa yo'q. Dunyoda umuman yo'q. Vaqtdan qimmat narsa yo'q. Endi siz hozir o'zingizni biznesingizni, o'zingizni shaxsingizni, yon atrofingizni, tafakkuringizni o'stirishni eng zo'r yo'lini men topganman. Bu Mingx klub. Nimaga? Tabiiyki sizdan slabi ham bor, sizdan kuchli ham bor. Slabiga yordam berasiz, kuchlidan o'rganasiz. Obshi hammalarni mentoringlar menman. Agar rozi bo'lsangizlar. Soha egalari hamda? Yo'q, qarang. Biznesmen va soha egalari deb aytayapman. Biznesmen, tadbirkor, soha egalari bemalol qatnashishi mumkin Mingx klubida. Bemalol. Suhbat qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsangizlar, sizlarga anketa beriladi hozir. Anketani yozasiz. Va Oybek keling. Hilton mehmonxonasida soat 3 da bugun mana Oybek bizani Mingx klubini rahbari, direktori hammalar bilan bitta-bitta o'tirib gaplashadi. Prosta siz shunaqa tushuning, ekzamenga ketmayapsiz. Prosta men qatnashamanmi, yo'qmi? Bo'ldi, qatnashasam bo'ldi. Moliyasini to'laysiz, bo'ldi. Mingx klubida siz 1-apreldan boshlab. Osonmi yoki qiyinmi? Yengil. Bir yil davomida. Tushundingiz-a? Offline dars. Lekin offline dars deb men boshida ham va'da berganman. 52 ta dars to'liqonli olasiz 2 soatdan. Online. Men misol uchun siz tasavvur qiling, 1000 insonni bitta zalga yig'ib, men unaqa o'tkaza olmayman. Siz uni pulini to'la olmaysiz. Uni pulini to'lashingiz uchun siz Mingx klubiga 50 ming dollar bilan kirishingiz kerak. Tushunasizmi? Shuning uchun eng arzon qilib o'sha 1500 dollardan qilib qo'ydik, nima uchun? O'zini siz o'zingizni xarajatingizni o'zingiz qoplashingiz uchun. Tushundingizmi? Siz o'zingizni xarajatingizni qoplaysiz faqat 1 yil davomida bo'ldi. Bu agar siz lichna menda 52 ta dars olaman desangiz 52 ming dollar bo'ladi.
Tushuntira oldim? Yengilmi o'zi? Nechni yengil? Mana bir soat vaqtim $1000 turadi o'rtoqlar. Bir soat siz men bilan gaplashmoqchi bo'lsangiz, yozilasiz, $1000 to'laysiz, undan keyin men bilan bir soat gaplashasiz. Tushundingizmi? Aminx klubida 52 kimga kerak bo'lsa, anketa qo'lingizdan ko'tarsanglar, ani bizning qizimiz menejerlarimiz yetkazib beryapti da. Yana nima savol bor Minx klubi bo'yicha? Marhamat. Bir marta bo'ladi. Har dushanba kuni bo'ladi. 2 soat onlayn dars. Bu prosta mendan sizga sovg'a. U Minx klubi uchun dars uchun to'lamayapsiz. Siz Minx klubiga a'zo bo'lish uchun to'layapsiz, bo'ldi. U darslar 52 ta dars. U sizga sovg'a mendan. Tushundingizmi? Mendan sizga foyda. Birinchi men foydali bo'lishim kerak. Men sizga foyda beryapman. Lekin o'zim va'da berayotgan narsalarni hammasidan shu 3 oy ichida ortig'i bilan beryapman hammaga. Men o'zim jonli ham kelib ketyapman hattoki. Kerak bo'lsa endi vaqtim bor paytida. Uchrashuvlar, eshitib turing. Uchrashuvlar har hafta nonushta. Diqqat, har hafta nonushta. Bir oyda bir marta ujin, gala ujin. Tushuntirdimmi? Toshkentda. Lekin bizada vodiylik guruhlarimiz bor, vodiyda o'zligi yig'ilishadi. Samarqand Samarqandda yig'iladi, Buxoro Buxoroda yig'iladi, Xorazm Xorazmda yig'iladi, hamma o'zini. Marhamat. Ha, mana Mix klub. Hamma Mix klubidagilar bandga chiqinglar. Kelinglar bu yoqqa. Mix klubida qo'llab-quvvatlab turinglar, bular 3 oy o'qib qo'ydi uje. Hamma chiqsin, kelinglar. Mana Mix klub. Oho. Bu hali ham 10%. Nima deysiz? Ay yo'q, bular uje 3-chi kun men bilan. Bular meni nima deydi? Qo'yib yuborgis kelmayapti Toshkentdan. Men prosta kofe ichishga chiqsam ham soz deb. Ha, bo'ladi. Men İstanbul'daman, boya ettim ki karantinde kop ketdim deb da. Nimaga beramiz? Bering. Da. Men hozircha İstanbul'daman, ishoning, men hozir yoqtirmayman İstanbul. Men İstanbul'ga borib, men İstanbul'ga borib, umuman yashayman demaganman-da. Men darsga borib, karantin bo'ldi. Kimdan qarasam İstanbul'da ham yomon emas ekan. Uje 6 oy yashab qo'ydim-da, anu aeroportlar ochilguncha men 6 oy yashadim uje. Tasavvur qiling, 6 oy yashadim. I karantin chiqasiz Istanbul, butun qattiq bo'ldi-ku. Butun hech bo'lmasa bundoq chiqib dengiz bo'yida bundoq choy ichadigan ahvol bor edi-da, sharoit. Bo'ldi o'shanga yo, mahliyo bo'lib qoldimmi? Mojdbek, bilmayman. A yaqinda men Dubayga borib, o'z Dubayni vashi yoqtirmasdim, lekin bu safar chota sal yoqyapti. Moj Dubayga ham borishim mumkin. Mani planimda 50 yoshgacha men dunyo kezaman. Men Londonda ham yashadim, Kuala Lumpurda ham yashadim, Istanbulda men yashayapman. O'zimni uyim Almatada, Qozog'istonda. To есть hamma joyda yashab ko'rish niyatim bor. Bu zo'r. Men dunyo kezing dedim-ku boya. Dunyo kezing, agar iloji bo'lsa, menga o'xshab yashab ko'ring. Undan zo'ri yo'q. Undan zo'ri yo'q. Istanbul aeroporti, qarang, men sizlarga bitta narsani aytaman. Istanbul aeroporti hozirgi kunda dunyodagi eng katta aeroport. O'sha aeroportni qurgan odam bilan Toshkentda tanishdim, hozir foydali kontaktim. Zo'rmi? Va O'zbekistonga yaxshi bir investitsiya kiritishi uchun men sababchi bo'lib qolyapman. Qarang, bu zo'r narsa-da. Mayli, menga bo'lmayapti, zato o'zbeklarga bo'lyapti. Ustoz, bir minut. 600 kobalt kimniki? 600 kobalt. Xo'p. Oho, mana Mix klubi o'rtoqlar. Tanib olinglar, agar kimning savoli bo'lsa, bemalol bo'ladi. Manasi, ha? Bemalol, mana Mix klubidagilar, agar kimning vaqti bo'lsa, mana shu zalda qolinglar. Da, iltimos sizlardan, zalda qolinglar. Lekin
Oybek mikrofonunu bering. Agar kim yangi qo'shilmoqchi bo'lganlarga bir e'tirofini aytmoqchi bo'lsa, Mingis klubidan Madina Rashidovna, sizdan boshlaylik. Mana endi eng yoshlari katta business lady mashinson boradilar. Elitni maktab, elitni bog'chalarni rahbari. 400 ta bolani o'qityaptilar. Bu zo'r narsa bu. Qarasha, keyin qolganlardan kim agar gapirmoqchi, faqat qisqa-qisqa. Qarasha, qisqa-qisqa o'zingizlar bir ta'rifini bersangizlar Mingis klubi haqida. Yana bir bor assalomu alaykum. Men o'zi yoshligidan ichimdagi motivatsiyam kuchli bo'lgan. Salkam 40 yilga yaqin biznes bilan shug'ullandim. Shaxsiy biznesim ham bor, hozir ham bor. Undan tashqari 40 yilga yaqin hali biznes bilan shug'ullanib 3 yil bo'ldi, xususiy maktab bog'cha ochdim. Bu umuman biznesga hali to'g'ri kelmaydigan ta'lim sohasi. Lekin odam bilim olsa, hali ichidagi motivatsiyasi kuchli bo'lsa, любой sohani boshqarishi mumkin ekan. Bunga men amin bo'ldim. Chunki sizlar yoshsizlar, hali oldinda kelajak oldinda. Biz davrimizda o'ta to'sqinliklar ko'p bo'lgan, ayniqsa biznes masalasida. Men hozir kunga kelib, men nimaga o'qiyapman? Chunki men rivojlanishim kerak. Meni bitta nimam bor, shu 63 yoshgacha bitta ayol biznes bilan shug'ullangan, lekin o'zi xohlagandaki bo'lmagan. Lekin 63 yoshdan 93 yoshgacha o'zi rivojlanib 300 ta zavod qurgan. O'shanga men shuni shior qilib olganman. Odam o'zining oldi maqsadi bo'lish kerak. Men ikkisiga kirishda maqsad. Meni undan ham oldin ko'p kurslarda o'qiganman. Lekin bu men ikkisi yoqqani okruženiya, yon atrofdagi o'sha rivojlangan, nafaqat rivojlangan. Biz bu men ikkisiga kirishdan maqsadim odamlarga yordam berish. Masalan, men ichimdagi bilimimni qayergadir olib ketmayman. U masalan, savob birinchidan, ikkinchidan shundan odamlar foydalansa, qanaqadir qismida bir tursak, men o'ylaymanki, savobga daxil bo'lamiz. Bu yerda mana guruhimizda shuncha rivojlangan yigitlar bor. Dubaylarda bo'ldik. Odam bir-birini safarga chiqqanda sinaydi. Mana safarlarga bordik, hammamiz bir-birimizdan shunaqa xursand bo'ldik, shunaqa motivatsiya oldik. Bu yerdagi energetika, bu yerdagi hamma yaxshi chiqdi deb qo'ying. Hamma o'ta sinab ko'rdik. Da, hamma zo'r chiqdi. Rivojlanish uchun sayohat ham kerak. Men o'sha kecha Turkiyadan kelayotganda yonimizda o'tirdi. U o'sha O'zbekistonda eng katta arxitektor, Turkiyani nimasi arxitektori ekan, bu yerda katta binolarni nimasini arxitekturasini qilar ekan. Men o'sha maktab yoniga qurilish qilmoqchi edim. U bizga proyekt qilib bermoqchi. Shunga o'xshab, mana meng ikkisidagilar hammasi bir-bir bilan hamkorlikda ishlaydi. Bu klubga kirib hech qachon adashmaysizlar, chunki bitta odam o'zi rivojlana olmaydi. Hali odamning bir qalbi chiroyli bo'lishi kerak. Dunyo hammaga yetadi. Hali pul topish qiyin emas, ko'cha to'la pul, dunyo to'la pul, lekin o'shini topa bilish kerak. Tadbirkorni menimcha o'sha bilan farqi bor. Mana yana nima deyishim mumkin? Men umuman xursandman. Ixtiyor Do'smetovdan shaxsan ketishdan oldin niyat qiluvdim. Albatta borib, darslarda aktiv qatnashib, e'tiborga tushaman deb o'ylovdim. Menimcha e'tiborga tushdim savollarim bilan. Bir-birimiz bilan insight almashdik. Qanaqadir bilmagan narsam bildim. Menga Mingis klubi yoqadi. Men Turkiyadan 2 kun oldin o'qishim tugatmasdan keldim. Bu ham bir jozibadorligi bilan, o'zini ahilligi bilan u yerdagi odamlarning bir-biriga magniti bor. Qanaqadir muhabbati bor. Muhabbat bo'lmasa, haligi insonga insoniylik bo'lmasa, bu Mingis bo'lmaydi. Chunki bizni Ixtiyor Do'smetov o'zi muhabbatlilar, qalblar to'la muhabbat hammaga yetadi. O'shanga bir-birimizga muhabbat ulashaylik. Muhabbat deganda sevgi emas, unaqa emas, samimiy bo'lgandagina bu narsaga erisha olamiz. Men Mingis klubiga a'zo bo'lganimdan, restlarga borganimdan bag'oyat xursandman. O'ylaymanki, bundan-da zo'r nimalarda albatta hammamiz birgalikda O'zbekistonni rivojlantirish uchun bu kishiga ham kerak emas. Men pullar yetarli, bizneslar yetarli. Shu insonlik missiyalari kuchlidi. Bu kishi
o'tirolmaydilar. Hali uyda ham qayerda bo'lsa, hali faqat mash insonlarga yaxshilik qilish. Bu Alloh tomonidan ham mukofotlanadi. Demak, bir-birimizga yaxshilik qilsak, albatta Alloh nima deydi? Biz xohlaymiz, Alloh o'zini mukofotini beradi. Salomat bo'linglar. Bordola, bu MX. Bilib turibsizlarmi o'sha farqini? Sразу bilinadi farq. Shunaqa biznesmen ayol bilan munosabat kim o'rnatmoqchi? Bordola. Marhamat, MX klubida bor bizda. Xo'p. Kim? Mana marhamat. Assalomu alaykum. Mana hozir tur. Assalomu alaykum. O'zi o'sha g'ayim amman. O'zimni tajribamdan kelib chiqib aytmoqchiman. Bitta gap bor o'zbeklarda. Bitta kalla kalla, ikkita kalla mahalla deydi. Bu yerda nechta kalla turibdi hozir? Tasavvur qilinglar. Siz har bitta odam o'zini hayotidagi tajribasidan kelib chiqib turib, biron bir ish hal qiladi. Shu yerda shuncha tajribali odam o'tiribdi, biron bir muammoingiz bo'lsa, guruhga yozsangiz, sразу hal bo'lib ketadigan joylari bor. Bu bitta eng foydali tomoni. Ikkinchisi, yana eng zo'r foydali tomoni, siz misol uchun biron bir ishni qilib ko'rmoqchisiz, lekin bitta savol bilan o'sha ishni qilgan odamni oldiga borib qolishingiz mumkin. Kim qilgan deb. Va shunaqa narsa bor. Siz biron bir ishni qilib, boshingiz borib devorga tegandan keyin zo'r tajribaga ega bo'lasiz. Bu yerda bitta gap aytsam bo'ladi, hammani boshi borib devorga tegganlar. Siz o'zingizni boshingizdan o'tkazish shart emas. Kimdir bilan shunday muloqot qilib, shanba kuni nonushtaga kelib, shunday muloqot qilib, 20 yillik tajribani olib qo'yishingiz mumkin. Endi 20 yillik umringiz uchun oddiy misol, shunaqa aytaylik, pul to'lash arziydimi yo'mi deb o'zingizga savol bering. Qanchalik o'zingiz u pul misol uchun o'zingizni rivojlanishingiz uchun beriladi, beriladi. Misol uchun bu yerda gap bu narsada emas. Ko'pchilik keladi, mana o'zimizani ham oshno g'aynilar bor. Nima berdi deydi. Pulingni chiqardingmi deydi. Pulni chiqarish uchun kelmoqchi bo'lsangiz, kelmaganingiz yaxshi. Lekin effektivnostni oshirib, o'zingizni rivojlantirish uchun kelaman desangiz, bu yerda shuncha kalla bor, bitta katta mahalla bor deydi. Assalomu alaykum, shlavri yig'ilgan hamma kasbdoshlar, biznesmenlar va soha egalari. Men o'zim soha egasiman va albatta biznesmen. O'zim Ural Kandirovich, o'sha balki tanisizlar, balki tanimaysizlar, o'sha doktor Hasan men bo'laman. Balki eshitgandirsizlar. Minixga kirishdan oldin biz bir nechta bosqichlardan o'tganman. Albatta bir nechta ustozlarni, u nafaqat O'zbekistonda, balki bir nechta davlatlarda o'tganmiz. Bu yerdan oladigan narsamiz birinchi boyib ketgan biz nima beramiz deb kelganmiz. Shaxsan men o'zim berish uchun kelganman. Va albatta endi munosabat, yon atrof, foydali kontakt. Bu xolasiz, xolamasiz bu bo'lar. Nimagaki oddiy ujunda yo biron bir safarga chiqqanimizda mana ko'p sezdik bu narsani. O'tirimiz safarida ketyapmiz. Mana biznesimda mana qanaqa bo'ldi, telefon bo'ldi. Albatta roaming yoqib qo'yganmiz. Operativkada har doimda operativkada shu yerda yuramiz va xolanki o'chirib ketishimiz kerak. Yo, operativkadan chiqa olmasligimiz chiqa olmaganmiz va telefon roamingda yo'qu. Shu joyda bir ikkita insightlar bo'yapti i lampochka yondi. Demak, shu narsani qilish kerak ekan. Elementarniy narsa bu yillar davomida ajratilgan vaqtingiz bu to'langan puldan bir necha baravar ko'p bo'lishi mumkin. Lekin siz ozgina o'sha minut, sekund tiga oladigan narsangiz butun hayot davomida sizga bir yo'l ko'rsatib, kerak bo'lsa biznesni rivojlanishida, shaxsiy rivojlanishida, soha egalari bo'lsa sohani rivojlanishida bu yordam bo'ladi. Shuning uchun men bu reklama emas.
birinchidan avvalambor gruppani o'zi bu klub shu darajada bo'lib ketganmizki, aka, uka, ani opa, singil, hattoki bir-birimizni ko'risha olmasak, sog'inib ham qolamiz. Qattasiz nima qilasizlar deb gruppada gaplashamiz. Va albatta kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, kerakli bo'lgan insightlarni almashtiramiz. Kerakli bo'lgan instrumentlarni olamiz. Bu nafaqat shaxsiy rivojlanishda, balki insonni o'sha komillik darajasiga kelish uchun ham yordam beriladi. Ana bir o'zimizda gapi bor, biri ko'rib fikr qil, biri ko'rib shukr qil. Bu darajada klubdagi har bir insondan shaxsan men uchun ustozimiz ham aytadilar, har doim o'quvchi pozitsiyada bo'linglar deb aytadilar va albatta biz ham shu o'quvchi pozitsiyada bo'lamiz. Kimdirdan nimadir o'rganamiz va albatta nimadir beramiz. Shuning uchun men klub a'zosiga a'zo bo'linglar deb taklif berishim mumkin. Va o'zingizlar ham ko'rib turibman, xohlayapsizlar, kimdir o'sha narsani qanaqadir bir motivatsionniy holatga olib kelishi mumkin. Ishoninglar, hayotingizni ham, o'zingizlarni ham, shaxsiyatingizni ham o'zgartiradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammalarga. Avvalambor, assalomu alaykum. Mana shu davrada turganimdan juda ham xursandman. Ustozimiz aytganki, vaqti keladi 1000x klubi katta-katta davrada o'zlaringning o'rinlaring bo'ladi. Sizlar bir ajralib turasizlar, ya'ni shaxsiy rivojlangan, bizneslaring rivojlangan bo'ladi degan. Mana sekin-sekin o'sha kunlarga yetyapmiz. Mana sekin-sekin o'sha bilimlar olyapmiz. 1000x ga mana ustozimizga birinchilardan bo'lib suhbatdan o'tib a'zo bo'lganman. Bundan juda ham xursandman. Juda ko'p insonlar bilan, soha egalari bilan, tadbirkorlar bilan tanishdim. Yon atrofimga yaxshi insonlar yig'ilgan, klubga a'zo bo'lgan insonlar albatta bu suhbatdan o'tadi va klubning qadriyatiga to'g'ri keladigan yaxshi insonlar yig'ilishi uchun ham albatta ustozimiz va mana shu Oybek akalar shu narsalarni ya'ni filtrdan o'tkazadi. Ya'ni negativ insonlar iloji boricha bo'lmasligini ta'minlash bu yerda yo'lga qo'yilgan. Shuncha insonlar bilan mana tajriba orttiryapman. Mana o'zim ham 15 yildan beri qurilish mollar savdosi bilan shug'ullanadigan bo'lsam, juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan, xatolar bo'lgan, o'qib o'rganib ancha o'zimda biznesimda bir tizimlashtiradigan darajaga erishganman. Ko'pchilikka masalan o'zimni tajribalarimni ham almashayapman. Hozir juda yaxshi gaplar bo'ldi. Qisqasi, xursandman va sizlarni ham taklif qilaman. Har birimiz bir-birimizga bir foydali bo'lamiz. Yaxshi bir do'stlar, muloqotlar orttiramiz. Rahmat sizlarga. Oviz. Hoz bilib turibsizlar, men bilmayman sizlar qanday. Hoz hammasini gapirtirsam, bu kech bo'ladi, ertalab bo'ladi. Shuning uchun mana shu joyda to'xtatsak, shu joyda to'xtatamiz. Nimaga? Chunki mana shuncha insonlar o'zini fikrini bildirmoqchi baribir. Sizlar ham eshitmoqchisizlar, lekin mana hozir bu yerdan chiqasizlarmi? Chiqqandan keyin mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Mingsizlar iloji boricha bir yotalabda tursanglar, hamma kelib bemalol so'raydi. Ha, o'zini savollari, o'zini maslahatini so'rash mumkin. Da imkoniyat qilib beraylik bo'ladi. Endi bitta narsani aytaman. Sizlarni ichingizda ham mingsiz klubi uchun mana shunaqa inson kerak. Ya'ni agar siz o'zingiz shunaqa insonman desangiz, mana mana shunaqa klubda a'zo bo'laman desangiz, demak siz bizanisiz. Biz o'zimiz ham kutyapmiz. Хорошо. Бизге шунақа инсон керек. Шунақа соха эгалары, шунақа бизнесмендер керек бизге. Немеге? Нима үчүн керек? Өсүш үчүн керек. Ортода пайдалы контакт, мунасабат орнотуш үчүн керек. Сизге башка-башка керек эмес нерселерди жана орто керек мухим нерселерди өрөнүп жүрүшүңүздөн нафа жок. Хамма нерсе тажрыйбада, хамма нерсе şu жерде болот. To'g'rimi? Shuning uchun men hozir qarang, hamma bitta paytda mix ni
suhbatidan o'tish uchun bitta paytda kelmasligi uchun sizlarga bitta raqam aytaman. O'sha raqamni yozib, Telegramdan yozib qo'yasizlar, Oybekjon o'zlari lichdan soat necha nechiga kelishinglar mumkin belgilaydi. To'g'rimi? Keling, raqamimiz 97lik 97'lik 333 333 87 09 o'sha raqamga Telegramdan men qatnashaman deb yozsiz yetarli. Masalan, soat 3'dan boshlab kechqurungacha bugun kerak bo'lsa ertalabgacha faqat mening ismimdan shug'ullanadi. Men mart oyida kelganimdan ko'rishga ketdim ortalar. Menga ruxsat berasizmi endi? Bugungi seminardan rozi bo'lsa-da. Yo'q, rahmat.